Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar? Xayrli kech. Assalomu alaykum. Nasılsınız? Allohga shukr, yaxshi, sog'liklar bilan qiynalmayapsizlarmi? Xo'p. Darsimizni boshlaymiz. Bugun kvadrat tenglamalariga oid matnli masalalar tahlilini davom ettiramiz. Diğerli mavzularımız yakın bu kolay dedi. Tez orada 8. sınıf algebrası yakın bulup tez fırsatla da 9. sınıf algebrası gibi utamız. Matnli masalaların neçincisi de kalıdık? Kim neyse de? Ustaz Ali, videosunu taşabilmeliyiz o. Video azıraq keçik yaptı. Azıraq işlerim çıktı da. Bana bu nomer 5167. Tushadi, tushadi. Ertaga xudo xolasa ikkita videoga ega bo'lasizlar. Nasib bo'lsa. Mana bu 5-sida tahlil qilib bergandim, esizda bo'lsa, oxirgi mavzuda ko'p xatni ko'paytiruvchilarga ajratish. x4-si minus 2006x kvadrat plus mana plus hammasi. Mana minus kelganda plus edi. Ana shu yerda. Bizda svet o'chib qolardi, qo'shilmadim uchun sizga. Ana shuni tahlil qilib bergandim, oxirgisi. Endi tenglamani yeching deb kvadrat tenglamalar beryapti. 167 bet. Hozir ana shularni barchasini ko'rib chiqamiz. 421, 422, 423 matnli masalalar, ularni ham tahlil qilamiz. Kitob yonida bo'lganlar 8. sınıf algebrası 2019 yıl naşrını 167. betini açsın ve 413. misaldan başlayımız. Birinci misal. 423. misal. 423'ni birincisi. Çala kvadrat tenglama. X kvadrat turibdi da, mende 12 turibdi, teng 0 bo'lyapti. Mana bu ishora mende yozilmagan mana. Ve üçüncü tur, ikinci, beşinciler ham yozilmagan mana. Mana bular ham yozilmagan. Minus ha? Xo'p. Men bunga minus qo'yarkanmiz. Demak, buni bu yoqqa o'tkazib yoramiz. Shunda x kvadrat teng bo'ladi plus 12 ga. X kvadrat teng bo'ladi. Bu 12 ni 4 kere 3 deymiz. 4 ni esa x kvadrat teng 2 kere 2 bo'lgan uchun 2 ni kvadrati deysiz va 3. Bu ildiz berib yuborsa, bilasiz, 2 xil natija chiqarardik. Birinchisi, x teng 2 ni kvadratdan 2 chiqadi, ildizda 3 qolib ketadi. Ikkinchisi esa xuddi shu narsani minusligi. X teng minus minus 2 ildiz ostida 3. Javoblar safidan shularni qidirib topasiz. Masalan, qolganlari. Ikkinchisi o'xshash shunga, 5-inchisi o'xshash shunga. Men 3-sini ishlayman. 3-inchisi 1 taqsim 3x kvadrat plus 2x teng 0 bo'lyapti. Tasvir yaxshimi? Xira emasmi yozganlarim? Yaxshi ko'rinyaptimi hammasi joyida? Nimani? Makler deb. Marker almashtirib olay. Mana qarang. Agar bunda hech qanday x qatnashmagan, bunda x qatnashyapti. Agar shunaqa bo'lsa, siz shunday qavsga olasizda x ni chiqarib ketasiz. X ni chiqarib ketsangiz 1 taqsim 3 x ni ikkinchisidan bittasi qoladi plus x chiqib ketsa ikkinchisi qoladi. Teng 0. Buni 0 ga aylantiradigan qiymat x teng 0. Birinchisi. İkincisi, mana buni 0 ga aylantiradigan qiymat. 1 taqsim 3 x plus 2 ni 0 ga tenglashtirasiz. Plus 2 ni bu yoqqa o'tkazib yuborsak, plus 2 bu tomonga minus 2 bo'lib o'tadi. Shunda qarang. 1 taqsim 3 x ni o'zi qoladi, teng minus 2. Maxrajda bir borda proporsiya qilasiz. 1 ni x ga ko'paytirsangiz, x ni o'zi bu 1 ham borsa, baribir x bo'laveradi. 3 ni 2 ga ko'paytirsangiz 6, manfiysi bo'lgan uchun minusdan 6 bo'ladi. Demak, bir ildizi 0 ekan, ikkinchi ildizi minus 6 bo'lar ekan. Yana keyin qarang. 4-inchisi. 4-inchisini ham tahlil qilamiz. 4-inchisida aytayapti 3x minus 2 taqsim 5 x kvadrat teng 0 bo'lyapti. Bundan ham x chiqarib ketasiz. Shunda bu yerda 3 qoladi minus 2 taqsim 5 x bo'ladi. Teng 0. Buni 0 ga aylantiradigan qiymat x teng 0 bo'ladi. Buni 0 ga aylantiradigan qiymat 3 minus 2 taqsim 5 x ni 0 ga tenglashtiramiz. Keyin buni bu yoqqa o'tkazib yuboramiz. Minus 2 taqsim 5 x teng. Bu 3imiz plusida bu yoqqa o'tsa minus 3 bo'lib o'tadi. Maxrajda bir borda proporsiya qilasiz. Manfiylarni o'rtib tashlasangiz ham bo'ladi. 2 ta manfiy bo'lsa musbatga aylanardi. 1 2 x ga ko'paysa 2 x ni o'zi, 5 3 ga ko'paysa 15 bo'ladi. 2 bu tomonga bo'lishib tushsa 15 bo'luv 2. Bu bizaga 7.5 ni beradi. Javobimiz 0 va 7.5 degan javob bo'lar ekan.
qolganlari shularga o'xshash, qolganlarini o'zingiz mustaqil bajarasiz. Men 414 ga o'tayapman. 414. Mana bu 23 deb yozib qo'yibman, kechirasiz, 13 ekan. 414 ta aytilyaptiki, birinchisida x kvadrat plus 4x minus 45 teng 0 bo'lyapti. Yig'indisi minus 4 deb beradigan, ko'paytmasi 45 deb beradigan ikkita son o'ylardik. 9 kara 4. 9 kara 5. 9 kara 5 45, minus 4 bo'lish uchun 9 da minus bo'lish kerak. Birinchi ildizi x teng minus 9, ikkinchi ildizi x teng 5. Indeksga 1, 2 qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana natijasini chiqardik, ishlab bo'ldik tenglamani. Endi qarang, 4-tinchisi. 4-tinchisi. 5x ni kvadrati plus 17x minus 126 teng 0. Bunda vidan ketsak, boshqa koeffitsient 5 va 17 va 126 5 ga bo'linmagan uchun diskriminantdan ketaveraylik. Diskriminant 17 ni kvadrati 289 minus 4 kara 5 kara minus 126 bo'lyapti. 2 ta minus ko'paygan uchun plusga aylanadi. Shuning uchun 289 ga qo'shasiz. Bu 20 bo'ladi. 2 ni 126 ga ko'paytirsangiz 12 ni x bir tilda 4 5 252 mi? Qo'shadigan bo'lsak 11 ni 1 bir tilda 13 bir tilda bilan 14 4 bir tilda 4 bir tilda bilan 5. 541 bo'lar ekan-a. 12 ni x bir tilda 2 x 4 bir tilda bilan 5 252. Ha. Ha, 0 ham bor-ku. 0 ham. 0 ham bor, 0 ham bor-a. 289 ni qo'shsangiz 9, 10 0 1 dilda 7 8 2809 mi? 10 0 1 dilda 7 8 to'g'ri. 289 ni qo'shsangiz mana bunga buni qo'shyapsiz-ku. 2809. Bu bizaga ildizdan nima chiqadi? 2809 dan. O'ylab ko'raylik. Agar 2500 bo'lganda 50 bo'lardi. 51 ni ko'raylik. Yo, 57 ni ko'raylik. 57. Yoki 53 dan ko'raylik birinchi. Oxiri 9 bo'ladi-da shularni. 7 kara 7 49 9 4 dilda, 7 kara 5 35, 4 dilda bilan 39. 5 kara 7 35 ni 5 3 dilda, 5 kara 5 25, 3 dilda bilan 28. Bu katta o'kit ekan, chunki 11 da 1 dilda 3100 o'kit ekan. Buni ko'ramiz. 3 kara 3 9, 3 kara 5 15. 15 5 1 dilda 25 1 dilda bilan 26. Qo'shsak 9 10 0 1 dilda 7 8 2 ni o'zi mana. Demak bundan 53 chiqa ekan. Tushundingizmi? Topib olishdi. Oxir 9 ni beradigan nimaga 50 dan tanladik? Agar 2500 bo'lganda 50 bo'lardi. Hozir demak 2800 bo'layotgan uchun yo 53 oxir 9 bilan tugaydi, 3 kara 3 bo'ladi yoki 57 7 kara 7 49 bo'ladi 9. Shundan birdan olsangiz bo'ladi. 53 bo'lar ekan. X1 topsak, minus b, minus 17, minus ildiz ostida 53 chiqar ekan, taqsim 2a, a'yimiz 5. Bu bo'ladi minus 70, taqsim 10. Bular qisqarsa minus 7. X2 esa, shularni minus 17, plus 53 deymiz, taqsim 2a. Buni hisob kitobi. Kattasidan kichigini ayirib, kattasini ishorasi. Qarzo beramiz 13, 13 dan 7 ketsa 6. Qarzo berdik 4, 4 dan 1 ketsa 3. 36 taqsim 10, bundan 3.6 bo'lar ekan. Javoblar chiqdi minus 7 va 3.6. Xo'p, qolganlari o'zingizga mustaqil. Ikkitasini ishladik. 415 ham mustaqil. 415 mustaqil. Xo'p. Buni o'zingizga qoldirdim. Endi 415 ga o'taman. 16 ga o'taman, maylimi? Savollar yo'qmi shu yergacha? Xo'p, savol bo'lsa, tortinmasdan so'ravoringizlar. Mana bu x2. Savollar bo'lsa, agar so'rang. Bularni o'chirib tashladim, ketdi bular. Qolganlari mustaqil chunki o'xshaydi o'shalarga. Kitobni ochib, qolganlarini shularga qarab-qarab tahlil qilib ishlab chiqasiz. Keyingilariga o'tayapmiz, qarang. 416.
416. Şartını okuyun. Şartı da yaptı ki, tinglamalar nişte ildizge ege ekanligini aniqlang. Tinglama nişte ildizge ege ekanligini topish uchun biz diskriminat bilan cheklanamiz. X1, X2 ni topib tashlamang. Diskriminat 0 dan katta chiqadigan bo'lsa, musbat chiqadigan bo'lsa, 2 ta ildiz degan javobni berasiz. Agar diskriminat topasiz, 0 ga teng bo'lib qolsa, 1 ta ildizga ega degan javobni berasiz. Agar diskriminat manfiy 0 dan kichkina chiqib qoladigan bo'lsa, ildizi yo'q degan javobni berasiz. Xulosa qilib aytganda, tenglama nechta ildizga ega desa, siz faqatgina diskriminatni topish bilan cheklanasiz. Xo'p, demak boshladik. Xo'sh, birinchisi x kvadrat minus 12x plus 30 nechta ildizga ega deyapti? Mana shu. E? 416-ku. Bu emas. X kvadrat. Shuni 4-sini ko'raylik. 4-sisi. 9x kvadrat plusdan 32x plusdan 25 teng 0 bo'lyapti. Diskriminat topsak b kvadrat 30 ning kvadrati minus 4 karra a karrasi. Mana bu a bilasiz, mana bu b bilasiz, mana bu c bilasiz. Demak buni hisoblaymiz. 30 ning kvadrati 900 bo'ladi. Bu ikkovi ko'paysa 100, 4 ni 25 ga ko'paytirsak 100, 9 ni 100 ga ko'paytirsak 900 bo'ladi. 900 dan 900 bersak 0, bitta ildizga ega. Ega deb yozib qo'yasiz. Mana buni ishlab bo'ldik. Endi qolganlarini o'zingizga mustaqil qoldirsam bo'ladimi? Bular oddiy-ku. Maylimi? Xo'p, 417 ga o'taman. Qolgani mustaqil. Xuddi shunday qilib ishlab ketaverasiz. Qolgani mustaqil. Nega bitta ko'ryapmiz? Chunki bu bobga doir mashqlar, ya'ni takroriy mashqlar. Oldin ko'plab ko'rganmiz bunaqa. Takroriy bo'lyapti. Oldin ko'rganmiz. Oldingi videolarni ko'rsangiz, 3 tala, 4 tala, 5 tala ishlab berganman bunaqani. Shuning uchun hozir takror kelgan uchun bir martagina bir takrorlash uchun shunchalik o'tib ketyapmiz. Xo'p. Keyingisi 417. 417 ni eslatib o'taman, ko'paytiruvchilarga ajratish uchun uchxatdan foydalanish kerak. Mana uchxat formulasi edi. X1 ni va X2 ni topasizda uchxatga qo'yib yuborasiz. Masalan, 6-sidan boshlaymiz. 2x kvadrat minusdan 3x plusdan 1. Mana shuni ko'paytiruvchi ajrating deyapti. Diskriminat topasiz. B kvadrat, 3 kvadrat, 9 minus 4 asi. 4 a imiz 2, c imiz 1. 1 ga ko'paytirdingizmi, ko'paytirmadingizmi? 1 chiqadi. X1 topsam minus b, o'zida minus bo'lgani uchun plus 3. Minus ildiz ostida 1 chiqadi. Taqsim 2a, a imiz 2. 3 dan 1 ni ayiraman 2, 2 ni 2 ga ko'paytiraman 4. 2 ni 4 ga bunday qisqartirib tashlasam 1 taqsim 2. X2 ni topsam mana ora plus 3 plus 1 taqsim 2 kere 2 4. 4 taqsim 4 bo'lib, bular qisqarsa 1. Xo'p, endi boshqa koeffitsient a 2 ga teng. X minus x1, x1 menga mana 1 taqsim 2 manfiysi yo'q, 1 taqsim 2 ning o'zi. X minus x2 imiz 1 ga teng. Bunga 2 tadan mahraj berardik, esizda bo'lsa. 2 2 ko'paygan, 2 ni x ga ko'paytiramiz. 2 x minus 1, minus 1. Mahraj umumiy holatda 2 bo'lib qoladi. Ko'paygan x minus 1. 2 laga ruxsat, demak javobimiz nima bo'ladisa 2x minus 1, ko'paygan x minus 1. Mana shu javobni belgilashingiz kerak. Xo'p, 2x minus 1, qavusi bor albatta, mana qavus biroz ko'rinmay qolgan. Va x minus 1, mana shu javobni belgilaysiz. Endi bundan ham bitta ko'rsatdim. Qolganini xuddi shunday qilib x1 bilan x2 ni topib, o'rniga qo'yib ishlab ketaverasiz. Esizda bo'lsa, agar manfiy chiqqanda nima qilardik? Ishlaganmizda, chunki bunaqa misollar juda ko'p ishlaganmiz. Manfiy chiqib qolganda formuladagi manfiy bilan musbat qilib ketardik. Esizdami? 418 ga o'taman. Qolgani mustaqil. Turizon 18 da aytyapti. Kasrni qisqartiring debdi. Birinchisidan boshlayapmiz. Birinchisi x kvadrat minusdan 9 taqsim x plus 3. Buni qanday qisqartiramiz? 9 nimani kvadrati? 3 ni kvadrati. X kvadrat minus mana bu 3 ni kvadrati deymiz. Taqsim x plus 3. Bu formula esizdami? Alohida alohida kvadrat ora ayirish bo'lsa bitta qavs ayrilgan, ikkinchi qavs qo'shilgan bo'lib, mahrajda x plus 3. Demak, formula yopilish holatidan yoyilish holatiga o'tdik. Bular qisqarib x minus 3 bo'lar ekan. Javob mana shu. Endi keyingisiga qarang, ikkinchisi.
İkincisi de kublik gibi yaptı. X kub plus 4x kvadrat minus 4x taksım x plus 2. Bana bu minus mu plus mu bana şu? Karın kitapta bende minus durdu. Plus mas mı şu? Plus. Plus ha? Ana. Endi şimdi kaos koyalım x çıkarıp gitersiniz. X çıkarıp gitsek x kubdan bir tas çıkayıp x kvadrat bula. X kvadrattan bir tas çıkayıp 4x uzu bula. X çıkayıp plus 4 bula. Taksım x plus 2. Mana bu sizga qaysi formula eslatib yaptı? Yoyilishini. A plus b'nin kvadrat. X karra x plus 2'nin kvadratı deymiz. Mahrajda x plus 2. Bular qisqartirib tashlaysiz, bittasi qolar suratda. Demek cevap x karra x plus 2. Ko'paytuvchilarga ajrating deyaptimi? Açıp çıkmayın. Mende x kvadrat plus 2x degan cevabı belgilamang. Mana shunday variantlarda turadi. Balkim bu ham bo'lishi mumkin. Endi qisqartiring deyapti. Ko'paytuvchilarga ajralgan holatda bo'lishi kerak. Qaraysizda xullas variantga qaraysiz, bunaqa javob bo'ladigan bo'lsa belgilaysiz. Aksariyat holatlarda mana bunday javobni qoldiradi. Shuning uchun ko'paytirib chiqmang deyapman. Ko'p misollarda aksariyat holatlarda ko'pincha mana shuni qoldiradi demoqchiman. Keyingisiga qarang. Keyingisi mana bu 4-inchisiga qarang. 4-inchisi 25x kvadrat plusdan 12 mana menda minus 1 turibdi. Shu plus emasmi? Plus plus o. Mana plus ha. Bu chi? Bu ham plus mi minus mi? Pastdagi hammasi minus. Pastdagi hammasi minus. Demak, birinchi eshitdingiz surati 25 x kvadrat plusdan 12 plusdan 1. Buni qanday yopib olamiz? Qaysi formula eslatyapti? 5x plus 1 ning kvadratimi? Demak, mana ikkinchi ish pastdagi mana bunisini 5x kvadrat minusdan 14x minus 3. Diskriminant topsak b kvadrat. 14 ni bunday deng, 2 kere 7 deng. 2 kere 7 14 ni beradimi? Kvadrat 2 ni kvadrat 4, 7 ni kvadrat 49 minus 4 a'si, a'imiz 5, c'imiz minus 3. Bundan 4 chiqarib ketsak, bu yerda 49 qolyapti. Bu minus bu minus plusga aylanadi. Ko'paytmaysa 15. Qo'shamiz 15 ni. 4 kere 64 bo'lyaptimi? Diskriminant nima chiqadi? Diskriminant 4 kere 64 dan 50 chiqarib olsangiz 2 kere 8 16 bo'lar ekan. Mana x1 ni topmoqchiman. X1 topsam minus b o'zida minus bor shuning uchun plus 14 minus 50 ostida 4 taqsim 2a. 2 ni 5 ga ko'paytirsam 10. 10 taqsim 10 bo'lib bundan 1 bo'ladi. Qisqarib ketsa x2 ni topyapmiz. 14 plus 4 taqsim 10. Bu bo'ladi 18 taqsim 10. To'g'rimi? 14 plus 4 taqsim 10. 2 ga qisqartirib tashlasak, 2 ga qisqartirib tashlasak 9 taqsim 5 mi? Endi men bu yoqni o'chirib, davomini bu yoqdan yozaman. Bu qisqarmayapti-yu, ha? Doskani o'chirib tashladim, maylimi? Ha, bo'ldi. Men bu tomonni. Tomon ketdi. Endi qarang. İkinci iş devamı bir adam yazayım ben. Törtüncü savalını, ikinci iş devamı. Bize ki x1 çıktı bana 1'ge, x2 çıktı 9 taksın 5'ge. Bize ne maklardık? İsiz de bu ise a kere x minus x1, x minus x2 formula. Boş kefsiyonu da a bize ki bana 5, 5. Bu peki x minus x1. X1 bize 1 çıktı. X2'miz 9 taksın 5 çıktı. 1. X minus 9 taksın 5. Bunun 5 de mahraj birseniz. 5 kere x minus 1. 5 x minus 9. Umumi halatta 5. Bu da kıskaradı. Şimdi x minus 1. Ve 5 x minus 9 uqalarken. Suratke surat neticesini, mahrajge mahraj neticesini joylaştıramız. Kıskarsa kıskara, kıskarmasa kıskarmaydı degen cevabı bilgileyimiz. Qarang, surat natijasi nima bo'ldi? 4 ni. 5x plus 1 ning kvadrati bo'ldi surati. 5x plus 1 ning kvadrati bo'ldi. Mahraji esa mana bu bo'ldi. X minus 1 va 5x minus 9. Qisqaradimi? Yo'q, qisqarmayapti. Bu shunday qoladi. Agar qisqarsa, qisqartirasiz. Qisqarmasa, shu turish qoldirasiz. Qisqarmadi bu. Xo'p, keyingisiga o'taman. Bu qolgani sizga mustaqil qolyapti. 3 ta ishladik. 6 ta misoli bor. Maylimi?
mustaqil qolaversinmi? Qolganlarini ham xullas x1 x2 ni topib uch xatga qo'yib qisqarsa qisqartirasiz, qisqarmasa shu turish qoldirasiz. Bu endi qisqarish kerak edi, qayerdadir kamchilik bor-da, qisqarmayapti bunda, qarang. 5x kvadrat minus 14x minus 3. Xo'p, men buni o'chirib tashladim do'stgan. Ketdi. Maylimi? Hammasini o'chirib tashlayman. 419 ga o'tmoqchiman. Tinglamay yeching deyapti. Takroriy mashqlar bo'lyapti. Bularni oldin ko'rganmiz. Yana qaytarib aytib o'tyapman. Shuning uchun bir-bir eslab olyapmiz xolos. Xo'p. 419. Xo'p, birinchisi x 4-inchisi minus 9x kvadrat plusdan 20 teng 0 bo'lyapti. Juft darajali bo'layotgan bo'lsa tenglama yeching deyapti. Kichkina darajasini belgilash kiritar edik. X kvadratni t deb belgilaymiz. Va joylashtirib chiqamiz. T'ning kvadrati minus 9t plusdan 20 teng 0. Yig'indisi 9 ni beradigan, ko'paytmasi 20 ni beradigan sonlar 5 va 4 mi? Birinchi ildizi x1 teng 5, ikkinchi ildizi x teng 4. Tenglama t1. T1 t2. Xo'p, endi 1 qo'yamizda belgilaganimiz etib qo'yamiz. X kvadrat teng bo'laman 5 deb etib qo'yamiz. 5 ga ildiz berib yuborsangiz 2 xil natija chiqadi. 1 x teng ildiz osti 5 chiqadi, 2 x teng minus ildiz osti 5 chiqadi. İkinci bunu yetib qo'yamiz endi. X kvadrat teng t degandik, t'ni joyiga 4 keltirib qo'yapmiz. Ildiz berib yuborsak 2 xil natija chiqadi. Birinchisi x teng 2 bo'ladi, ikkinchisi x teng minus 2 bo'ladi. Minus 2. Mana javoblari. Xo'p, keyingisi qarang. 4-inchisi 5x ni 4-inchisi minus 16x kvadrat plus 3 teng 0 bo'lyapti. Bu yerda yana belgilash kiritasiz. X kvadratda t deysiz. Bu yerga joylashtirasiz. 5 t'ning kvadrati minus 16 t plus 3 teng 0. Diskriminant topasiz. 16 ning kvadrati minus 4 asi. 4 karra 5 karra 3. Hop, 16 ning kvadrati 256 minus ko'paytirsak 20, ko'paytirsak 60. 60 tayyorlayapmiz. Nima chiqadi? 6 qarz berdik 9 196 mı? 196'dan 14 ildiz çıkadı. T1 topamız. T1 topsak minus b bo'lish kerak. O'zini ham minus bo'lgan uchun plus deysiz. 16. Endi bundan ildiz chiqarasiz. 14 taqsim 2a. A'imiz 5. 2 ga ko'paytirsak 10. 16'dan 14 ayiramiz. 2 taqsim 10. Bularni qisqartirsangiz 1 taqsim 5. T2 teng 16 plus 14 taqsim 10. Qo'shsangiz 30 taqsim 10 qisqartiradigan bo'lsak 3. Yetib qo'yasiz endi. 1 x kvadratni t degandik. T ni joyiga 1 taqsim 5 ni yetib qo'yasiz. Bundan 2 xil natija chiqadi. Birinchisi x teng 1 dan ildiz olsangiz, 1 dan ildiz 1 chiqa, ildiz osti 5. Ikkinchisi xuddi shuni minusligi. X teng 1 minus 1 taqsim ildiz osti 5. Endi 2 deysiz. 3 ni yetib qo'yasiz. Belgilash kirib t ga. X kvadrat teng 3. Bundan ildiz berib yuborsangiz yana 2 xil natija chiqadi. Birinchisi x teng ildiz osti 3, ikkinchisi xuddi shuni minusligi. Minus ildiz osti 3. Bo'ldi mana. Javoblar chiqdi. Sezgan bo'lsangiz, sezilarli darajada tezlashib ketdik. Tez-tez ana qilyapman, ishlab ketyapman, chunki bular aytilgan, o'tilgan. Bir sira takrorlab olyapmiz shunchaki, yuzaki bir. Eski olyapmiz, qanaqa ishlanar edi. Qolganlari o'z 4 ta misol bor, qolgani sizga mustaqil 420 ga o'taman, maylimi? Ketaversinmi? Maylimi shunday o'tadigan bo'lsak, ma'qulmi yo tushunarsiz bo'lib qolyaptimi? Tezlashib ketganimizga. Yo'q, yo'q, ma'qul. Hammasi joyidami? Qolganlar sizlar ham fikr bildiringizlar. Tushuna olyapsizlarmi yo juda ham tez bo'lib ketdimi? Bo'lora do'stlar, tushunyapmiz. Bular o'tilganda chunki. O'chirib tashlasam maylimi? Ketaversinmi? 420 ga o'tamiz. Chunki shunday tezlashmasak bo'lmaydi. Mana qarang, yana bu yerda misollarning ko'pligini qarang. Bular bir-bir ishlab ketmasa ham bo'lmaydi. Baribir yoddan chiqqanda videoni qayta ko'rib olsangiz, samarasi tegadi ishlab ketsak. Ko'ryapsizmi? Yangi tushunchalarga kelishimiz uchun qancha bor hali. Endi mana Al-Xorazmiyning mana Al-Xorazmiy usuli
Endi kelamiz bunga. Mana bular qarang, qanaqa ma'lumotlar berilgan. Qayerga yozilgan mana? Al-Xorazmiy 2-chi lizi qaramaydi deyapti. Mana shu qoidalarga endi kelamiz. Tarixiy ma'lumotlar bilan o'qib olasiz. Qani edi men mana bu narsani sizga aytmoqchi edim. Qarang. Tak. Bu emas. Al-Jabr al-Asahi al-Jabr Al-Jabr asardan olingan nimalar bor edi-da masallar. Ya bir yerda emas ekan. Xullas, kelamiz hali. Topgan payti 72-dami? 172. Ha, Al-Jabr val muqobala mana. Mana. Al-Xorazmining Al-Jabr val muqobala asardan olingan tenglamalarni yeching deyap. Olingan, demak mana shu asar tarjima qilib olingan mana. Bu bizning bobo kalonimizga tegishli bo'lgan misollar. Ana shularga kelishimiz kerak. Shuning uchun katta-katta o'tmasak, juda ko'p misollar bor. Orada. O'chirib tashadim, ketaversinmi? Doska. Ketdi bular. Qarang. Bizaga aytayapti 420. 420 ni ikkinchisiga qarang. X kvadrat taqsim x kvadrat plusdan 3x plus 2 plus x taqsim x plusdan 3 teng 5 minus x taqsim x. Birdan qisqartirib yuborishga shoshilmang. Hozir bu yerdan mana bu x kvadrat bir xillik turibdi. X chiqarib ketishini bilib turibsiz. X chiqarib ketsak, bu yerda x dan kvadratida bittasi qoladi. X chiqib ketdi, 3 sherigi qoladi. Plus 2 plus x taqsim x plus 3 tenglik 5 minus x taqsim x. Hozir birdaniga mana bu x kvadrat bilan bittasini qisqartirib yuborishga shoshilmang. Chunki bu yerda x bor yana. Yana umum maxraj berishga to'g'ri kelib qoladi. Shuning uchun buni x plus 3 bor, bunda ham x plus 3 bor, lekin x bunda bor, bunda yo'q. Bunga x dan maxraj bering. Har biriga ko'payadi. Bu x kvadrat plus bunga ko'paysa 2x bo'ladi, plus bunga ko'paysa x kvadrat bo'ladi. Taqsim x kare x plus 3 teng bo'ladi 5 minus x taqsim x ga. Hozir ikkala tomon nimaga ko'paytirib yuborsak bo'ladi, qarang. Bir xil maxrajda ikkala tomonda ham nima bor? Mana qarang, bu yerda ham x bor, bu yerda ham x bor. Ikkala tomonni x ga ko'paytirib yuborsangiz bo'ladi. Shunda bulardan qutulasiz-da va bitta joyini olib ketishingiz kerak. X teng emas 0 degan narsani. Mana bu ham maxrajga 0 ga teng bo'lmasligi kerak. X plus 3 teng emas 0. Bu yoqqa o'tkazasiz. X teng emas minus 3. Mana bu, mana bu narsani olib ketishingiz kerak. X kvadrat yani x kvadratni qo'shsak 2x kvadrat bo'ladi. Plus mana bu 2x bo'ladi. Taqsim maxrajda x plus 3. Endi xlar yo'q, qisqarib ketdi. 5 minus x bu yoqda. Buni maxrajda bir borda proporsiya qilasiz. Proporsiya qilib yuboradigan bo'lsak, nima bo'ladi? 2x kvadrat plus 2x. 2x kvadrat plusdan 2x teng 5 minus x kutib olyapti. 5 minus x kutib olyapti. Mana bu shunday qavs ko'ngda bu bunda bu yoqqa ko'payishib o'tish kerak. Xo'p, x plus 3 ko'payishib o'tyapti. Ochib chiqish siz uchun simichka chaqqandek gap. 2x kvadrat plusdan 2x bu yoqqa indamadik. 5 ni x ga ko'paytiramiz 5x, 5 ni 3 ga ko'paytiramiz 15, minus x ni x ga ko'paytiramiz minus x kvadrat, minus x ni plus 3 ga ko'paytiramiz minus 3x. Mana bu ikkalasini hisoblashtirasiz va bularni bu yoqqa uzatib yuboring. 2x kvadrat plusdan 2x kutib olyapti. Minus x kvadrat bu yoqqa kelsa plus x kvadrat, plus 15 bu yoqqa o'tsa minus 15. Xo'p, buni hisoblashtirsangiz 5 ni x dan 3 ni x tayyorsangiz 2 ni x bo'ladi va bu tomonga o'tsa minus 2x bu ta teng, bularni joyida hech nima qolmaydi, 0 qoladi. 2x bu 2x bilan qisqaradi, chunki birov plus, birov minus. Endi 2x kvadrat yana bittasini qo'shsa 3x kvadrat bo'lyapti. Minus 15. 3x 2x kvadratga 1x kvadrat 3x kvadrat bo'lyapti, minus 15. Boshqa hech narsa qolmadi, tengni ol. Tengni ol. Ikkala tomonni 3 ga bo'lib yuboring. Buni 3 ga bo'lsangiz x kvadrat o'zi, buni 3 ga bo'lsangiz 5 teng, buni 3 ga bo'lsangiz 0, 3 ga bo'lsak 0. Bu yoqqa o'tkazib yuboring. X kvadrat teng 5. Ildiz berib yuborsak ikki xil natija chiqadi. Birinchisi x teng ildiz osti 5, ikkinchisi x teng minus ildiz osti 5. Bu ildiz osti 5 mana bu taqiqlardan birortasiga duch kelib qolmagan. Birortasi taqiqqa uchramagan.
Demek bu yam cevap ki davogarlik saqlab qoladi, bu yam saqlab qoladi. Mabodo birov minus 3 chiqib, birov plus 3 chiqqanda minus 3ni olmaslikda faqat plus 3ni olardik. Nimaga? Chunki minus 3 oldin ta'qiqqa uchragan, teng emas degansiz. Shuning uchun javoblar davogarlikdan chiqib ketgan bo'lardi, minus 3 chiqqanda birortasi. Tushunarlar? Keyingisiga o'tsam maylimi? Xo'p, 4-inchisiga qarang. 4-inchisi. Y plus 4 taqsim Y minus 4 plus Y taqsim 4 minus Y teng minus 4 taqsim Y plus 2. Hozir mana Y plus 4 bo'lyapti, bu esa 4 minus Y bo'lyapti. Joyni o'zgartiramiz. Joyni o'zgartiramiz. Faqat nimani evaziga? Minus evaziga. Oldinga kelib tushadi. Y plus 4 taqsim Y minus 4. Mana plus emas, minusga o'zgaradi. Minus Y taqsim. Bu endi joyi o'zgardi. Y minus 4 teng minus 4 taqsim Y plus 2. Bu endi mahraj umumiy qilib y minus 4 deb yozishingiz mumkin. Y plus 4 dan ayirarkansiz y ni. Teng bo'lar ekan minus 4 taqsim y plus 2 ga. Bu yerda y larga ruxsat. Ana o'shanda bu yerda 4 qoladi, bu yerda minus 4 qoladi. Qarang. 4 taqsim y minus 4 teng minus 4 taqsim y minus plus 2. Ikkala tomon nimaga bo'lib olish mumkin? Ikkala tomonda ham nima uchrayapti qarang. Bu yerda ham 4 uchrayapti, bu yerda ham 4 uchrayapti. 4 ga bo'lib olish mumkin. 4 ga bo'lsangiz 1 taqsim y minus 4 bo'ladi. 4 ga bo'lib olsangiz minus 1 taqsim y plus 2 bo'ladi. Proporsiya y plus 2 1 ga ko'paysa y plus 2 ning o'zi minus 1 bunga ko'paysa har biriga ko'paytirardingiz. Esizdami? Minus 1 ni y ga ko'paytirsa minus y, minus 1 ni minus 4 ga ko'paytirsa plus 4. Bu yoqqa o'tkazamiz, buni bu yoqqa o'tkazamiz. Bu yerda y kutib olyapti. Bu minus bu tomonga o'tsa plus y. 4 kutib olyapti. Plus bu tomonga o'tsa minus 2. İkkalasi 2y, ikkalasi 2. 2 bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tadigan bo'lsa, y teng 1. 1 taqiqqa uchraydimi yo'qmi? Uni ko'rish uchun mahraj 0 bo'lmasligi kerak. Y teng bo'lmasligi kerak 4 ga. Chunki 4 ni olib qo'ysangiz, 4 dan 4 ni ayirganingizda mahraj 0 bo'lib qoladi. Bu taqiqlangan. Bu y joyiga y teng emas minus 2. Chunki minus 2 ni olib kelib qo'yganingizda plus 2 bilan 0 ga aylanadi. Bu ham taqiqqa uchragan. Demak bu plus 1imiz bu yerda ham bu yerdagi taqiqlarda orasida yo'q. Demak bu javobga da'vogarlik saqlab qoladi. Savollar bo'lsa marhamat, kimda qanday savollar bor? 3-sini o'zingizga qoldirsam bo'ladimi? Qoldirib qo'ysa. Yoki ishlaymizmi 3-ni? 3 ham rosa zo'r berilgan. Ishlab o'tamizmi? Bu endi qisqa o'tirish yoy yuborasiz, keyin y chiqarib olasiz, bu yoqdan keyin minus qilib o'tkazasiz, kasr pasr bilan. Maylimi, hamma bir yoqadan bosh chiqarib fikr bildirsin. Maylimi, tashlab ketsam, o'zingizga mustaqil qilib ishlay olasizmi? Yoki uchini ham ko'ramizmi? Nima fikrdasiz? Bemalol tortinmasdan aytavering. Nima deysiz? Mana endi qo'shildim, uchta ham bir ko'rib bering. Xo'p, bo'ladi. Yozganini o'chirib tashladim. Uchinchisi. Uchinchisiga qarang. 420 uchinchisi. Bizaga aytayapti y plus 3 taqsim y kvadrat minus y plus 6 minus y taqsim 1 minus y kvadrat teng y plus 5 taqsim y plus y bo'lyapti. Shunaqami yoki y kvadrat plus y mi? Ana shu yerda kamchilik bor-da, y plus y bo'lish mumkin emas. Kitobga qarang. Bittasida y. Ana shuni. Bittasida kvadrat borda, y kvadrat plus y bo'lishi kerak. Bo'lmasa bu bo'lmaydi, chiqmaydi. Chunki bularda kvadrat bor bittasida, bunda ham bittasida bo'lishi shart, chunki y plus y ni 2y deb yozib qo'yaveradi. Kvadrat qo'ying birortasiga, xohlang bunga, xohlang bunga. Mana bundan qavs olib y chiqarib ketsak, suratda y plus 3, y chiqib ketyapti, y minus 1 qoladi. Bu yerda y qoladi, bu yerda 1 qoladi. Plus bunga kvadrat qo'ysangiz, 6 minus y bu 1 minus y va 1 plus y ga ajriladi. Teng bundan y plus 5 y chiqarib ketsangiz y plus 1 bo'ladi. Endi qarang, mana bunda y minus 1 bo'lyapti, bunda 1 minus y bo'ladi. Minus chiqarib turib suratga ta'sir ettirib yuboring. Mana buni plusligicha saqlab qoling. Y plus 3 taqsim y kari y minus 1 plusligini saqlab qolamiz, joyini o'zgartiramiz. 6 minus y taqsim buni ham joyini o'zgartiramiz. Y minus 1 va y plus 1. Mana buni qavs pavs bilan bu yoqqa minus qilib o'tkazamiz. Minus y plus 5 taqsim y plus 1.
joyda esa mana bu joyda bu yoqqa o'tib ketgandan keyin 0 qoladi. Makhrajlarga qaraymiz. y-1 bunda yo'q. y-1 dan makhraj beramiz. y+1 bunda y+1 yo'q. y+1 dan. Bunda ham y bor, bunda ham y bor, mana bunga y dan. Endi qarang, y+1 ni ko'paytirar ekansiz y+3 ga. Ha? O'zgarishdi 6 minus y bo'lib qoldi. Y-6. To'xtang. y-6. Suratdagini mana bu 6 minus y bor-ku? 6 minus y. Shuni joyini o'zgartirsak, y-6 bo'lsa, minus evaziga o'zgaradimi? Eslab qoling, surat minus evaziga o'zgaryapti, y-6 bo'ldi. Makhrajda 1 minus y-ku qarang. Joyini o'zgartirsak, y-1 bo'ladimi? Nimaning evaziga? Minus evaziga. Bunda ham minus evaziga o'zgaryapti, bunda ham minus evaziga o'zgaryapti. Ikkita minus bo'lyapti. Ikkita minus bo'lib yuboradigan bo'lsak, plusga o'zgarardi. Demak, mana bu yerda plus saqlanib qoladi degani. Yoki bunday qilsak ham bo'ladi. Mana bu 1 minus y-ku. Bundan joyini o'zgartiramiz. 1 minus y ga emas, y-1 deymiz, minus evaziga. Va bu minusni shunda olib kelib, bunga emas, mana suratga ta'sir qildirib yuborsak. Buni joyini o'zgartiramiz. Y-imiz plus bo'ladi, 6imiz minus bo'ladi. Tushunarli bo'ldi-a? Davom ettiramizmi? Endi bu qachon o'sha hammasi oldinda y bo'lgani uchun faqat suratga shunday qilamiz. Chunki y-lar ikkinchi o'rinda turmasin, bu noqulay holatda. Son birinchi kelmasin. Joyini o'zgartiring, noma'lum birinchilikda tursin, xuddi bular kabi. Mana bular kabi. Agar son birinchi o'ringa kelsa, bu noqulay holat bizga. Davom etkisam bo'ladimi? Qarang. Endi bu y ko'payish kerak bunga. Y ko'payish kerak y-6 ga. Minus qavs olinadi, minus bo'lgandan keyin y-1 bunga ko'payish kerak. y-1 ko'payish kerak y+5 ga. Makhraj umumiy holatda nima bo'lib qoldi? Teng 0 bo'lyapti. Makhraj mana y ham bor, y- ham bor, minus 1 ham, y+1 ham bor. Taqiq y teng emas 0, taqiq y teng emas 1, taqiq y teng emas -1. Endi suratni ishlab chiqamiz. Ochib chiqamiz buni hammasini ko'paytirib. Mana buni ham ko'paytirib ochib chiqamiz. Buni ham ko'paytirib. Hozir. Marhamat, savolingizni yo'llang. Hozir mana ikkinchi qatorni tepada ikkinchi qatorni bu yoqqa o'tkizdik-ku. Mana buni bu yoqqa. Aha. Buni bu yoqqa o'tkizdim. Bundan oldingida o'tkizmasdan bu ikkita tomonini hisoblab proporsiya qilishavaturingda. Unday qilsangiz ham bo'ladi. O'tkizib olsangiz ham bo'ladi. O'tkizmay saqlab proporsiya qilib ishlasangiz ham bo'ladi. Boyagi birinchi usul bo'ladigan bo'lsa, buni ikkinchi usul deb qo'ysangiz ham bo'ladi. Farqi yo'q. Xohlasangiz o'tkizmasdan buni saqlab qo'yib ham ishlasangiz bo'ladi. Xohlasangiz o'tkizib ishlang. Men nima uchun hozir o'tkizib ishlayapman? Bir yo'la bitta o'q bilan ishimiz pishadi-da, javob chiqadi. Agar men o'tkizmaydigan bo'lsam, bu yerda turadigan bo'lsa, men avval makhrajlardan qutulaman, ana undan keyin proporsiya qilaman, ana undan keyin o'tkizaman. U ham bitta usul, bu ham bitta usul bo'lib qoldi. O'tkizib ishlasam, ishlasam bizaga qulaylik beradi. Davom etkisam bo'ladi. Savol yo'q. Makhrajda taqiqlarni qo'yib chiqdingiz-ku, mana makhrajlarda. Y teng emas 0, y teng emas 1, y teng emas -1 dedingiz. Taqiqlarni qo'yib chiqdingizmi? Bo'ldi, makhraj bilan ishimiz bitti, buni supurib tashlaymiz. Faqat surat bilan ishlasak bo'ldi. Bu bilan ishimiz bitti, makhraj bilan. Taqiqlar qo'yildi, proporsiyalar qilindi, faqat suratda ishimiz bor. Qarang, ochib chiqishimiz kerak. O'chib qoldi, menimcha. 45 qoldi. Tasvir yaxshimi? Hammasi joyidami? Qarang. Makhraj bilan ishimiz bitdi, endi surat bilan ish yuritamiz. Xo'p. Bularni ochib chiqamiz. y ga ko'paytirsak y kvadrat. y ni 3 ga ko'paytirsak 3y. Endi 1 ni y ga ko'paytiramiz. y ni o'zi. 1 ni 3 ga ko'paytiramiz. 3 ni o'zi. Endi bunisi y ni y ko'paytirsak y kvadrat. y ni -6 ga ko'paytirsak -6y. Endi bunisi minus, minus qavs ochamiz. y kvadrat bo'ladi. y ni 5 ga ko'paytirsak +5y. -1 ni y ko'paytirsak -y. -1 ni 5 ga ko'paytirsak -5. Shu narsa xullas teng 0 da. Endi y kvadratga y kvadrat hisoblashtirsak 2 ta y kvadrat bo'ladi. 3y ga 1 ta y
4 y bo'ladi-da, qarang, mana bu 4 y bo'lib, bu bilan hisoblashsa -2 y bo'ladi. -2 y. Mana 6 y minusdan ko'ra 4 y plusdan. Keyin 3 ta o'zi, plus 3 ta o'zi. Minus ta'sir ettirsa -y kvadrat, bu ikkalasi 4 y bo'ladi, minus ta'sir ettirsak -4 y bo'ladi. Bu minus 5 ga ta'sir qilsa +5 bo'ladi. Endi 2 ta y dan 1 ta y ni ayirsak, bu y kvadratni o'zi. Minuslikdan 2 ta y, minuslikdan 4 ta y, minuslikdan 6 ta y. Plus 3, plus 5, plus 8, teng 0. Endi yig'indisi 6 ni beradigan, ko'paytmasi 8 ni beradigan 4 kere 2. Birinchi ilizi y bir teng 4, ikkinchi ilizi y teng 2. Bu yerda tahqiqqa uchragani bormi? 4 uchradimi? 2 uchradimi? Mana mana bu tahqiqlar. Demak, ikkalasi ham tahqiqqa uchramagan, demak bu ham javobga da'vogarlik saqlab qoladi, bu ham saqlab qoladi. Mana misolimiz ishlandi. Keyingisiga o'taman endi. Savollar yo'qmi? Hiç kimde, hiç kandey. Yok. Şimdi masallar başlandı. 421 gibi tepme masallarına gel. Ve nuhayet. Uçurup taşıdım bulanı. Bula gitti. Qarang. 421. 421 da aytilyaptiki, Mi 6 vertolyoti havoga nisbatan tezligi 300 km taqsim soat. Demak, vertolyot tezligi 300 km taqsim soat ekan. Endi u 224 km masofaga 2 marta uchib o'tdi. Masofani 2 marta uchib o'tibdi. S teng 224 km masofani 2 marta uchib o'tibdi. Marta o'tdi. Endi bizga aytayaptiki, 2 marta uchib o'tdi. 1 marta shamol yo'nalishi bo'yicha, 2 marta shamol yo'nalishiga qarshi. 1 shamol shu tomonga esayotgan bo'lsa, vertolyotimiz ham mana shu tomonga uchgan vertolyot ham, shamol ham shu tomonga, shamol. 2 marta esa shamol yana o'sha o'zini yo'nalishini o'zgartirmaydi. Vertolyot esa shamolga qarshi uchgan. Bu tomonga qarab uchgan. Endi aytayaptiki bizaga 2 marta shamol yo'nalishiga qarshi. Agar vertolyot shamolga qarshi uchganda shamol yo'nalishi bo'yicha uchgandagiga qaraganda 6 minut ko'p vaqt sarflagan bo'lsa, demak bunga t vaqt sarflagan. Bunga bo'ylab uchganga qaraganda qarshi uchganda 6 minut ko'p vaqt sarflagan. Ko'p vaqt sarflagan. Bu degani yo'q, bu kilometr taqsim soatda va kilometrda berilyapti. Mana buni ham soatga o'tkazamiz. 6 ni bo'lamiz 60 ga. Bu 1 taqsim 10 soat bo'ladi. Demak, t ga mana 1 taqsim 10 soatni qo'shishimiz kerak. Chunki ko'p deyapti. Kam bo'lganda ayirardik. T plusdan 1 taqsim 10. Mana endi esa davomini qarang. 6 minut ko'p vaqt sarflagan bo'lsa, shamol tezligini toping va shamol tezligi so'ralyapti. Vertolyotga albatta shamol xalaqit beradi. Birinchi holatda nisbiy tezlik va nisbiy tezlik shamolning tezligiga vertolyot tezligini qo'shamiz, chunki vertolyotga yordamlashadi. Ikkinchi holatda nisbiy tezlik vertolyotning tezligidan shamol tezligini ayiramiz. Nima uchun shamoldan vertolyotni ayirmaymiz? Chunki deganda vertolyot tezligi kattaki shamolga qarshi tura olyapti. Endi qarang. Vertolyot tezligi 300 ekanligini bilamiz, shamol tezligiga qo'shar ekanmiz 300 da. Bunda esa 300 dan ayirar ekanmiz shamol tezligini. Mana bu shamol tezligini toping deyapti. Bizlar S teng VT degan formulani bilamiz. S ta joyiga 224 km deyapti, buning joyiga 224. Birinchi holatda shamol bo'ylab harakatlanganda tezlik joyiga shamol bo'ylab harakatlangani uchun shamol tezligiga 300 ni qo'shganimiz va birinchi holatda sarflagan vaqtni t joyiga t qo'yaveramiz. Ikkinchi holatda S yana o'sha masofa 2 marta o'tdi deyapti-ku, masofa o'zgarmagan. Masofani joyiga 224 qo'yaveramiz. Faqat tezlik joyiga qarshi harakat qilganda mana bu tezlikni qo'yishimiz kerak, nisbiy tezlik. 300 dan ayiryapmiz va shamol tezligini. Vaqt esa t plus 10 sarfla, 1 taqsim 10 sarflagan. T plus 1 taqsim 10. Mana. Endi birinchisidan t ni topamiz. Birinchisidan t ni topamiz. T ni topadigan bo'lsak, mana qaus paus bilan pastga bo'lishib tushadi.
Birinchidan tini topsak, suratda 224 bo'ladi, mahrajda esa V shamol plus 300 bo'ladi. Endi birinchidan tini topganimizda etib mana bunga ketirib joylashtiramiz. Ketirib joylashtirsak, 224 tenglik 300 minus V shamol, 300 minus V shamol ko'paytirilgan tini joyiga 224 taqsim V shamol plusdan 300. Plus 1 taqsim 10. Taqsim 10 mana. Endi bunga 10 tadan mahraj berishimiz kerak. Bunga esa V shamol plus 300 dan berishimiz kerak. V shamol plus 300 xullas. 224 tenglik 300 minus V shamol. Bunga 10 tadan berganimiz uchun 224 ni 10 ga ko'paytirsak 2240 bo'ladi. Plus bunga esa V shamol plus 300 berganmiz. 1 ga ko'paysa mana 1 da baribir shuni o'zi bo'laveradi. Mahraj desa qarang 10 ko'payapti V shamol plus 300 ga. V shamol plus 300 ga. Endi buni bizlar bunga ko'paytirib boramiz. Mahrajda 1 bordi, proporsiya qo'yaryapmiz-da. Buni mahraji bu-ku. Buni mahraj 1. 224 ko'payapti. 10 karra 10 224 ga birdan ko'paytiring 2240 ko'payapti V shamol plus 300 ga. Tenglik, mana tenglik V shamol minus 300 minus V shamol ko'paygan 2240 ga 300 ni qo'shsam 2540 bo'ladimi? 2540 plus V shamol xullas. Ko'rindimi? Mana shu. Endi men bularni ichkariga ochib chiqishimiz kerak. Buni ham ichkariga ochib chiqishimiz kerak. Buni ochib chiqsak 2240 ni ko'paytirar ekamiz V shamolga va plus 2240 ni ko'paytirar ekamiz 300 ga tenglik. Buni ko'paytirsak bu sig'may qolam deyman, salbiy yoroqdan yozmadik-da shuni. Maydaroq qilib yozaman. 2240 ni ko'paytiramiz V shamolga, plus 2240 ni ko'paytiramiz 300 ga tenglik. Endi 300 ni ko'paytiramiz. 300 ni ko'paytiramiz 2540 ga, plus 300 ni ko'paytiramiz V shamolga va minus 2540 ni ko'paytiramiz V shamolga. Minus 2540 ni ko'paytiramiz V shamolga va minus V shamol V shamolni ko'paytirsak V shamolning kvadrati. Ana shu joydan eson omon qutulib olsak ishimiz bitadi. Bu yoqqa ayirishib o'tadi, bu ham bu yoqqa ayirishib o'tadi. Qarang, birdan hisoblasam bo'ladimi? Yopmasa bularni bu yoqqa o'tkazing. Mana bularni bu yoqqa o'tkazing. V shamolning kvadrati minus turibdi. Tenglikda o'ng tomondan chapga o'tsa nima bo'ladi? Plus bo'ladimi? V shamolning kvadrati plusdan bo'ladi. Endi qarang. Bu yerda 300 dan 2240 ta ekan, 300 dan 2540 ta ekan. Bu yoqqa ayirishib o'tish kerak, qarang. Mana bu narsa bu yoqqa ayirishib o'tish kerak. 300 dan 2240 ta minus 300 dan 2540 ta. 300 dan nechta qoladi? 2540 tadan 2240 dan ayirsak minusdan 340 ta bo'lmaymi? 340 ta 300. 40 lar ketyapti. Ha. 300 dan 300 ta qolar ekan. 300 dan 300 ta qolar ekan. Tushunarlar? Nima bo'lgan? 300 dan 2240 ta 2540 tasi ayirishib o'tyapti. 300 dan 2540 ta ayirilyapti. 2240 tadan 2540 dan olib tashlasak 300 ta minusdan bo'ladi. Endi qarang. Bu yoqqa plus o'tyapti mana bu. Minusida bu tomonga plus o'tyapti. 2240 taga 2540 dan qo'shsak nechta bo'ladi? Plus. Yopmasa bunday qilaylik. Mana bu plus va shamol bo'layapti qarang. 300 ta. Bu ikkalasining hisob kitobi nechchi bo'ladi? Mana bu ikkalasining hisob kitobi. Minusdan 2540 ta, plusdan 300 ta. 2240 ta V shamol bo'ladimi? Minusdanmi? Tushunyapsiz-a? Endi bu narsa bu tomonga plus deb o'tsa, mana bunga qo'shilib 2240 ta V shamol, bu ham plus bo'lyapti. Ikkita shunaqa bo'lyapti, qarang. Bu yerda kutib olyapti 2240 ta, a mana minusdan deb bu yoqqa o'tsa plusdan bo'lyapti-da, ikkovi qo'shilib ketadi. 4480 ta V shamol bo'lyapti. Teng 0. Endi V shamolni kvadrati tartib bilan yozib olamiz. Plus 4480 ta V shamol va plus 3 karra 3 9 oxirdan 4 ta 0 1 2 3 4 ta 0 teng 0. Minusdan 4480 ni beradigan ikkita son o'ylashimiz kerak. Ko'paytmas 900 ni berish kerak. Necha desak bo'ladi?
90 ga bog'liq da bu 92 ga. Minus ku mana bu. Minus mana, plus emas. Hop. O'ylab ko'ring, ikkita son o'ylang. Ko'paytmas 90 mingni bersin. 900 kere 100 birinchi versiya, 900 kere 100. 900 va 100 orqali 4480 da chiqarib bo'lmaydi. 15 kere 15 kere 6 15 kere 6 90 da beradi, yani 3 ta 0. Bundan 600 desek bunga 150 va 600 desek, ko'paytirsak 3 ta 90 beradi. Bo'lmaydi ha, bunda ham 200 kere 45. Ha, mana mana bunday desakchi. 4500 kere 2 bo'lsa. Ha? 4500 ni 2 ga ko'paytirsam. Bo'ladimi? Endi 20. 20. 4520 ga ko'paytirsam bo'ladimi? 90 mingni beradimi? 45 ni 2 ga ko'paytirasiz 90 bo'ladi, 3 ta 0 qo'yasiz 90 ming bo'ladi, mana 4 ta 0 bor. Qaysida minus bo'lish kerak? Minus 4480 berish uchun. Bundan bundami? Mana bunda minus bo'lish kerak, ha? Ve shamol minus ve shamol plus. Demak bizlar tezlikni manfiysini olmasligimiz kerak. O'zi 4500 ham juda katta tezlik. Bu matematikaga ham to'g'ri kelmaydi, mana bu. Ve shamol teng 20. Shamol tezligini toping degan javobimiz. Javob 20. Kilometr taqsim soat. 72 20 kilometr taqsim soat, ha, to'g'ri. Bo'ldi. Javob shu. Savol bo'lsa marhamat. Kim qayeriga tushunmay qoldi? Tenglamalariga, o'tkazishlarimizga. Eshitaman. 20 qilib. O'shani hozir biz qilib olsak ham, shuni 20 qilib o'tiramizmi? Uni kanoniga olmoqchi ham bo'larmidi? Ha, kanoniga olmoqchi ham bo'lar, lekin u ham vaqt olib tashlaydi. Ko'p versiyalar qiling. Mana hozir ko'p versiyalar qildim-ku, 900 ko'paygan 100 deb oldim. 900 va 100 orqali 4480 hosil bo'lmaydi dedim. Keyin yana qanday versiya dedim. 15 kere 600 deb oldim. 600 va 15 orqali ham bo'lmaydi dedim. Keyin yana shunday izlab topib, oxir 3-chisida chiqdi menda ham, 3-chi o'rnashda. 3 ta o'rnash bo'ldi. Sizda masalan 5 ta o'rnashda chiqsin, mayli 6 ta o'rnashda chiqsin, 7 ta o'rnashda chiqsin, birinchi marta uchrayapti bu narsa chunki. Menga ham birinchi marta uchrayapti bunaqa. 3 tada javobini topdik. 4500 va 20. Mana 90 nimalarga karrali? 90 15 kere 3 desak ham bo'ladi. 15 kere 3. Yo'q, 15 kere 3 45 deb beradi. 15 kere 6 desak bo'ladi. Keyin 45 kere 2 desak bo'ladi. Muhim mana 90 ga urg'uni qaratasiz. Keyin nollarni joylashtirib, mana buni beramanmi yo'qmi, uni ko'rib ketaverasiz. Har xil versiyalar ko'rasiz. Birinchi versiya, ikkinchi versiya, uchinchi versiya, to'rtinchi versiya, beshinchi versiya. Diskriminatdan oson bo'ladi-da. Bo'lmasa diskriminat juda katta sonlar chiqib ketadi. Katta katta sonlarda hisob kitob bo'ladi. Azobda u. Qiyin. Diskriminatni ham qisqa ko'paytirish formulasidan foydalansak bo'ladi. Bittasi 4480 dan 36 ni ayirar ekanmiz, keyin qo'shasiz. Uchrayman buni. Yo'q, qisqa ko'paytirish bo'lmas ekan diskriminat orasi plyuslik. Xullas mana shu yo'lda versiyalarni ko'rasiz. Ikkinchisiga o'tamiz. 422 ga o'tayapman. Buni o'chirib tashladim. Bu masalam ketdi. Ishlandi. Javobi 20. Qarang. 422. 422 da aytayapti. Velosipedchining yo'li birinchi yarmidagi tezligi uning ikkinchi yarmidagi tezligidan 3 km taqsim soatga ortiq deyapti. Velosipedchi yo'lini teng 2 ga bo'lib bosib o'tibdi. S taqsim 2, S taqsim 2. Buni qaydan bildik? Yo'lovchining velosipedchining
yo'lni birinchi yarmidagi tezligi va ikkinchi yarmidagi tezligi. Demak, yo'l ikkiga bo'lingan, teng ikkiga bo'lingan, birinchi yarmi va ikkinchi yarmi degan jumlalar shundan uchrayapti. S taqsim 2, S taqsim 2. Endi aytayaptiki, yo'lning birinchi yarmidagi tezligi uning ikkinchi yarmidagi tezligidan 3 km taqsim soatga ortiq. Mana bu birinchi yarmidagi bunga qaraganda tezligi 3 km taqsim soatga ortiq. Buni v tezlik bilan ketgan desak, velosipedchi. Bu ise bundan 3 km taqsim soatga ortiq. V ga qo'shishingiz kerak uchini. Mana shu tenglamasi sharti hosil bo'ladi. Agar velosipedchi 90 km li barcha yo'lni 5,5 soatda bosib o'tgan bo'lsa, esimiz 90 km ekan. 90 km. Shunda birinchi yarmiga qancha qoladi? 90ni 2 ga bo'lsak. Bunga ham 45 km qoladi. 2 ga bo'lib bosib o'tyapti. Bunga ham 45 km qoladi. Barchasini deyapti, butun boshli yo'lni, butun yo'lni 5,5 soatda bosib o'tgan. T teng 5,5 soat. Soatda bosib o'tgan bo'lsa, u yo'lning ikkinchi yarmini qanday tezlikda bosib o'tgan? Ikkinchi yarmidagi tezligi qanday tezlik bilan bosib o'tgan va so'ralyapti. Endi qarang, bunga T1 vaqt sarflangan, bunga esa T2 vaqt sarflangan. Chunki vaqtlari turli xil bo'lishiga sabab, birinchi yarmidagi tezligi ko'proq qisqa vaqt ketgan, ikkinchi yarmidagi tezligi kamroq, unga ko'proq vaqt ketgan. Mana bu yo'lga ketgan vaqtga, bu yo'lga ketgan vaqtni qo'shsam, menga nimani berish kerak? T1 ga T2 ni qo'shsam nimani berish kerak? Kimda fikr bor? Umumiy vaqt nechiga teng? Butun yo'lni 5,5 soatda bosib o'tyapti. 5,5 qo'yishimiz kerak. Umumiy vaqtga tenglaydi. Tenglashtiramiz. S teng VT degan formuladan foydalanib, birinchi yarmida mana bu S masofani joyiga 45 km deyapti. Bu yerdagi tezligi V plus 3. Mana bu tezlik joyiga V plus 3. Vaqt esa T1. T1. Birinchi yarmi. İkinci yarım uchun S joyiga yana 45. Mana 45 km tezligi V, mana V ni joyiga V, T ni joyiga esa bu yerga ketgan vaqt T2. T2. Bundan T1 topsak, V plus 3 bu yerga bo'lishib o'tadi. T1 topsak, 45 ga bo'lishib o'tadi V plus 3. Endi bundan T2 ni topsak, bu V bu yerga bo'lishib o'tadi. 45 taqsim V. Shu tenglamalarga tushunarli bo'ldimi? Tushundingizmi? 45 taqsim V plus 3 va 45 taqsim V. Endi shu ikkalasini qo'shsak, mana T1 joyiga yetib qo'yamiz, T2 joyiga yetib qo'yamiz. 5,5 ga tenglashtirishimiz kerak ekan. 45 taqsim V plus 3 va plus 3 mana qo'shilgan. T2 joyiga 45 taqsim V va tenglashyapti 5,5 ga. 55 taqsim 10 desam bo'lam. Va 5 ga qisqartirib tashlasak bo'ladi. 5 ga qisqartirsam mana bu yerda 11, 5 ga qisqartirsam mana bu yerda 2. Tushunarlar? Endi 45 chiqarib ketmang, bar foydasi yo'q chiqarib ketganimizda. Undancha mahraj bering. Mana bunga v dan mahraj, mana bunga v plus 3 dan mahraj. Chunki kasrlar qo'shilganda va ayrilganda ularga mahraj beriladi. Keyin bergan mahrajimizni ochib chiqing. V ni 45 ga ko'paytiring. 45 v. 45 ni mana bu har biriga ko'paytirib chiqing. 45 v plus 45 ni 3 ga ko'paytirsak necha bo'ladi? 15 5 bir tilda 12 13 135. 135 taqsim v ko'payib v plus 3 ga. Umumiy holatda mahraj mana shu bo'ladi. Teng 11 taqsim 2 ga. 45 ga 45 ni qo'shing. Natijada 90 v plus 135 taqsim buni ochib chiqing. V kvadrat plus 3 v teng 11 taqsim 2 ga. Endi proporsiya qiling. Mana u deydiki, reklama bor-ku, benzinni saching, olovni yoqing deb bir nimalarni qurilish mollarini reklama qiladi-ku. Proporsiya qiling, buni chiqaring deyman mana. Ikkini har biriga ko'paytirasiz. Ikkini bunga ko'paytirsak 180 va plus ikkini bunga ko'paytirsak 135 ni ikkiga ko'paytirsak necha bo'ladi? 45 ni 90 ni 3 ga ko'paytirgan 270 mi? 270. Endi 11 ni ko'paytiramiz bunga. V kvadrat plusdan 3 v ga. Har biriga ochib chiqamiz. 180 v plus 270 teng 11 v kvadrat plus 33 v bo'ladi. Endi bularni bu yerga o'tkazib yuboring hammasini.
11 v kvadrat plus 33 v kutub oladı. 180 v buyoqqa ayirishib o'tyapti. 180 v mana 270 ham ayirish bo'lib o'tyapti. 270. Xohlasangiz teng 0 deb oling, xohlasangiz buyoqqa teng 0 deb oling. Bu sizning xohishingiz. Mana bu 11 v kvadrat sherik yo'q, lekin bu ikkalasi hisoblashadi. 180 dan 33 ni olib tashlaymiz, nechi qoladi? Kattasidan kichigini ayirib, kattasini ishorasi minus 7. Qarz olib berdik 10, 10 dan 3 tayirsak 7, qarz olib berdik 7 bo'ladi, 7 dan 3 tayirsak 4, 147 mi? 147 bo'lish kerak. 10 dan 1 dilda 7, 8 to'ppa to'g'ri. Minus 270 teng 0. 147 3 karra necha degani? 147 ni 3 karra 4 dan bersak 12, 27 49 mi? 27 nechasi x tilda 12, 14, 3 karra 49. Diskriminant topishda b kvadrat 3 kvadrat 9 ko'paytirilgan 49 ning kvadrati minus 4 asi 4 ayimiz 11 cimiz buni 9 karra 3 deb oling. 9 karra 30. 9 karra 30. Diskriminantda mana shunday unumli foydalanish kerak deb juda ko'p shunday ishlaganmiz esingizda bo'lsa. Lekin bu ham manfiy bo'lyapti, formuladagi manfiy bilan musbat. Nimani chiqarib ketsak bo'ladi? Bu yerdan 9 ni chiqarib ketsak bo'ladi. 9 chiqarib ketsak 49 ning kvadrati bo'ladi. Plus 9 chiqib ketyapti. 44 karra yoki 11 karra 120 mi? 11 karra 120. Oho. 7 ning 4-tinchisi bo'lyaptimi? 7 ning 3-tinchisi 343. 343 ni 7 ga ko'paytirasiz. 343 ni 7 ga ko'paytirsak 21 ni 1 x tilda bu ko'paytirsak 28 x tilda bilan 30 ni 3 tilda 21 bir x tilda 28 30 0 3 tilda 21 3 tilda bilan 21 ga 3 24 2401 49 ning kvadrati 2401 bu bo'lar ekan 9 ko'paytirilgan 2401 plus 11 ni 12 ga ko'paytirasiz endi yoki nima desak bo'ladi 44 karra 3 desak ham buni 44 44 karra 30 desak 12 ning x'i 1 dilda 12 13 1320 qo'shib olsak 1320 ga 2401 ni 1 ga 0 ni qo'shasiz 1 0 ga 2 ni qo'shasiz 2 ikkinchisini qo'shdim 3-chisi 3 ga 4 ni qo'shasiz 7 2 ga 1 ni qo'shasiz 3 to'g'rimi? Qarang, diskriminant 9 karra 3721 bo'ldi. Endi qarang, o'shanaqa mana bunaqa savollar kelganda ildiz nima chiqishini topib olishda bitta zo'r usuli bor. 9lik bo'lishi kerak. 9lik bo'lishi kerak yo 1lik bo'lishi kerak. Xo'p. Agar 3600 bo'lganda, 3700-ku bu. 3600 bo'lganda 60 bo'lardi. 60. 3600 bo'lganda undan toshni 60 chiqardi. Hozir 3700 bo'lgani uchun yo bu 61 bo'lyapti, yo 69 bo'lyapti. 69 emas, chunki 69 bo'lsa 4900 yaqinlashib qoladi. 61 da bir sinab ko'ring. 1 karra 1 1 6 6 36. 1 12 ning x 1 dilda 7 3. Ko'rdingizmi? 61 chiqar ekan. Demak, ildiz osti d dan 9 dan 3 chiqadi, bundan 61 chiqadi. Bu degani ildiz ostida d degani 183 chiqar ekan. Endi v1. V1 birinchisi. Minus b 147 minus 183 taqsim 2a ayim 11. Endi bizlar orasi minusligini ololmaymiz. Nimaga deganda tezlik manfiy chiqarib qo'yadi. Shuning uchun plusligini olamiz. Bunda bo'sh to'plam. Ikkinchisi v2 147 plus 183 ni mana buni ola olamiz. 2 karra 11 22 bo'ladi. Buni qo'shib yuborsak 147 ga 183 ni qo'shsak 10 0 1 dilda 12 13 3 1 dilda 330 taqsim 22 11 ga bo'lsak 11 ga bo'layapmiz. 30 11 ga bo'layapmiz. 2 30 ga bo'lsak 15 15 kilometr taqsim soat. Demak, ikkinchi yarimda 15 bilan harakat qilgan. Birinchi yarimida esa 15 ga 3 ni qo'shasiz 18 kilometr taqsim soat bilan harakat qilgan. Javoblar mana shular. Bizlarga yo'lning ikkinchi yarmida qanday tezlik bilan bosib o'tgan, ikkinchi yarmidagi buni so'rayapti
V ni so'rayapti ekan, javob 15 bo'ladi. 15 degan javob belgilaysiz. Ko'ryapsiz, diskriminantni oson hisoblashlarni ham ko'ryapmiz. Kalkulyatorni kamroq ishlatib, osonroq hisob-kitoblarni ham birdaniga ko'rib o'tayapmiz. O'chirsa maylimi? Ketaversinmi? Qarang, mana bu o'zingiz sinab ko'ring deyapti. Tinglaman, yeching. Buni ishlab beraymi yo o'zingizga qolaversinmi? Masalasini ishlab beraman. Sinang ketdi, o'zingiz sinaydi. Hay. Sizga qoldiraman bo'lmasa, ularni mustaqil o'zlaringiz o'rnab ko'rasizlar. Buni o'chirib tashladim. Qarang, davom etkizamiz. 423-masala. 423-masala. Bunda aytayaptiki, daraxt o'tkazishda ikki guruh ishladi. Birinchi guruh ikkita guruh daraxt o'tkazishda ishlabdi. Birinchi guruh. Mana bu ikkinchi guruh. Mana bu yerda daraxt o'tkazish ish bor. A ish miqdori. Demak, ishni oti daraxt o'tkazish ekan. Daraxt o'tkazishda ikki guruh ishladi. Birinchi guruh har kuni ikkinchisiga qaraganda 4400 tup daraxt o'tkazgan. Demak, A tup daraxt bor, jami. A tup daraxt bor. Bizaga aytayapti, birinchi guruh har kuni mana ikkinchi guruhga qaraganda 400 tup ko'p daraxt o'tkazgan. Ikkinchi guruh deyapman. Ikkinchi guruh n tup o'tkazgan bo'lsa daraxtlarni, birinchi guruh bunga qaraganda 400 tup ko'p. 400 tup ko'p. Bu degani n ga 400 ni qo'shing. Jami hisobda n ta o'tkazgan bo'lsa n plus 400 ta. 400. Bu bir kunligi bir kunga shuncha o'tkazgan. Nechi kunligini endi buni oxirgacha o'qisak bilamiz. Hammasi bo'lib 2700 tup daraxt o'tkazildi. Demak, mana A tupi jamini aytayapti 2700 tup ekan. Jami. Endi aytayapti, ikkinchi guruh 2 kun ortiq ishladi. Ikkinchi guruh 2 kun ortiq ishlabdi. Mana bu T kun ishlagan bo'lsa, birinchi guruh T kun ishladi. İkinci guruh bunga qaraganda, birinchi guruhga qaraganda 2 kun ortiq ishladi. 2 kun ortiq. Mana bu T ga T plus 2 kun ishlagan bo'ladi jami hisobda. Endi bizaga aytayapti, har bir guruh daraxt o'tkazishda necha kundan ishlagan? Ha, ishladi va 2500 tup daraxt o'tkazdi. Mana bu jami hisobda 2500 tup daraxt o'tkazibdi. Qarang, ishladi va 2500 tup daraxt o'tkazdi. 200 tami ko'nga. Tup o'tkazgan, o'tkazdi. Endi e'tibor bering. Bir kun ishlaganda enta daraxt o'tkazyapti. 20 ta o'tkazyapti. 2 kun ishlaganda 40 ta daraxt o'tkazyapti. Mana bu. 2 kun ishlasa, 3 kun ishlasa 20 ni 3 ga ko'paytiryapsiz. 60 ta. 4 kun ishlasachi 80 ta. Lekin n tupdan kuniga o'tkazib, t plus 2 ta ishlasa jami qancha bo'ladi mana buni? Hisob kitobi. Jami. N ko'paygan t plus 2 bo'ladi. Endi bunda qanday bo'ladi qarang. Birinchi guruh masalan 1 kunda misol 80 ta ishladi. 2 kuni 2 kunda jami hisobda 160 ta ishlaydi. Bir kun 80, bir kun 80 qo'shsangiz 160. Yoki 82 ga ko'paytirsangiz ham shunday. Agar 3 kun ishlasachi 80, 80, 80, 240 bo'ladi. Xullas, kunini 2 kan soniga ko'paytirsangiz jami kelib chiqadi. A kuni t, soni n plus 4. Jami hisobda bu jami t ko'paytirilgan
n plus 400. Mana bu jami buniki. Bu esa jami mana buniki. Men bir narsaga hayron qolayapman-da. Bu 2500 tup o'tkazgan bo'lsa, bu jami hisobda 2700 tup birinchisiga tegishlimi 2700, obshi hammasiga tegishlimi? Bitta shuni Ha, bir jami 2700 emas. Birinchi guruhda o'zi jami 2700 ekib qo'yibdi daraxtni. Birinchi guruh jami 2700 tup ekkan. Endi bu nima bo'ladi? Buni jamisi mana bunga tenglashadi. Buni jamisi mana bu bunga tenglashadi. Tenglamamiz quyidagicha bo'ladi. T ko'payadi n plus 400 ga tenglashadi 2700 ga. Birinchi guruh uchun. İkinci guruh uchun esa n ko'payadi t plus 2 ga tenglashadi 2500 ga. 2500 ga. Endi qarang, har bir guruhni o'tkazishda necha kundan ishlagan? Necha kundan ishlagan? T ni topishimiz kerak ekan. T. T ni topish uchun bundan n ni topamiz birinchi. N ni topsak bu yoqqa bo'lishi o'tib ketadi. N ni topadigan bo'lsak 2500 taqsim t plus 2. Endi mana bu 2500 taqsim t plus 2 ni shunday olib kelib turib, mana endi joyiga joylaymiz. T ko'paytirilgan, endi joyiga 2500 taqsim t plus 2 plus 400 teng bo'lyapti, mana plus 400 teng bo'lyapti 2700 ga. Ikkala tomon nimaga bo'lib yuborsak bo'ladi? Tenglik chap tomonini ham, tenglik o'ng tomonini ham. Yo'q, yo'q, yo'q. T'ga bo'linmaydi. Nimalarga karrali ikkala tomon ham? 2500 ham 100 ga karrali, 400 ham 100 ga karrali. Demak, chap tomon 100 ga karrali. O'ng tomon 2700 ham 100 ga karrali. Demak, 100 ga bo'lib olsak bo'ladi bizlar. 100 ga bo'lib olsak bu ikkita nollardan qutulamizda. Shunga bunga maxraj beramiz t plus 2 dan. Shunda t ko'paygan, bu yerda 25 ni o'zi bo'lib qoladi, plus 4 ni o'zi ko'payadi har biriga. 4 t ga ko'paysa 4 ta, 4 2 ga ko'paysa 8 bo'ladi. Umumiy holatda maxraji t plus 2 bo'lib qoladi. Teng 27 bo'lib qolaman bu yerda. Buni maxrajda bir borda proporsiya qilib yuboramiz. Shunda 1 bularga ko'paysa t ko'payadi, 25 ga buni qo'shsangiz 33 plus 4 ta teng bo'ladi 27 ko'payadi mana bunga. T plus 2 ga. Qavsni ochib chiqamiz. Buni ham ochib chiqamiz. 33 ta ko'paytirsak 33 ta plus t ni 4 ta ko'paytirsak 4 ta kvadrat tenglik 27 ta ga ko'paytirsak 27 ta t plus 27 ni 2 ga ko'paytirsak 54. Bularni bu yoqqa o'tkazib yuboramiz. 4 ta kvadrat. Qarang, 33 ta dan 27 ta t ayrilsa nechta ta qoladi? 6 tami? 6 ta t qoladi. Minus 54 bo'lyapti, teng 0. İkkala tomon ham 2 ga bo'lib yuborsak bo'ladi. 2 ga bo'lib yuborsak 2 ta kvadrat plus 3 ta minus 27 teng 0. 3 ekanda t teng 3. 3 ni bu yoqqa keltirib qo'ying. 3 ta kvadrat 9, 9 2 ko'paytirasiz 18. 3 ni keltirib qo'yasiz. 3 x 9 18 bo'lganida 18 ga 9 ni qo'shsangiz 27 bo'ladi. 27 dan 27 ni ayirsangiz 0 bo'ladi. Demak 3. 3 kun ishlabdi. Birinchisi 3 kun ishlagan. Ikkinchisi 5 kun. İkincisi 5 kun ishlagan. Birinchisi 3 kun ishlagan. 5 kunda 2,5 tup etgan ekan-da. Ha, demak juda ko'pda guruhda odamlar soni. Ko'pchilik bo'lib ekyapti. Bu 2,5 tani agar 3 ta 4 ta odam ekadigan bo'lsa, oho, bittasiga qanchadan tushadi? Juda qiynalib ketadi. O'zi bitta daraxt kovlab ekish uchun bilasizmi qancha kovlash kerak? Qiyin. Javob 3 kun, birinchisi, ikkinchisi bizaga aytayapti. Har bir guruh daraxt o'tkazsa necha kundan ishlagan, deyapti. Har bir guruh bittasi 5 kun ishlagan, bittasi 3 kun ishlagan. Javob 5 kun va 3 kun. Mana mana bular. Bular. Qolsa osonroq variant ham bormi topishi? Yo, tenglamasi shundayda endi. Boshqa yo'l yo'q menimcha. Balkim boshqa tenglama qilib ham ishlasangiz bo'lar, ammo hozir kvadrat tenglamaga keltirib ishlay olamiz, boshqa ilojimiz yo'q. Shunday tenglama tuzsak bo'ladi. Uncha qiyin emas ekan. Yana bir videosini ko'rsangiz o'zi joyiga tushadi. Qiyin emas.
osonroq nisbatan. Endi qarang, mana 169-betda. Nima masalalar? Hmm? Qolli islom itdi, nima masalalar? O'zi maktabda bularga vaqt ham qolmasa kerak. O'zi bitta misolni tushuntirib berish uchun ko'ryapsiz. 10 minut, 8 minut, 15 minut sarflanyapti. Maktab 45 minut. Shuning uchun kursga boradigan o'quvchilar uchun bular shug'ullaniladi. Qo'shimcha kurslar, to'garaklar bo'ladi-yu maktabda. Shularda. Endi to'garakda ham uncha ko'p o'tmaydi o'qituvchilar to'garakda ham yarim soat, yarim soat savol-javob jo'natib o'ra. O'qituvchini ham oilasi bor, bola-chaqasi bor. Ayniqsa ayol o'qituvchilar ish qilish kerak, uyga borib ovqatlan qilish kerak, kurs to'garak o'tib o'tishga, o'tib o'tirishga vaqt yo'q. Uchrang buni. Ayol bo'ldi. Ketaversizmi? Uchirib tashladim. Ketdi bular. O'zbek hozir 2 minutdan keyin uchib qolamiz. Qaytadan boshlaylik bo'lmasa. Xullas maktabni o'zgartirish kerak, bilmayman, nima qilib bo'lmasin o'zgartirish kerak. Mani fikrim mana shu. Pulni qilib qo'ysa nima deb o'ylaysiz? Ota-onalar beramikan maktabga? Endi beradigan bo'lmaydi. Hozir lekin kuzatishim bo'yicha eng masalan yetishmovchiligi moliyaviy jihatdan yetishmovchiligi bo'lgan oilalar juda ko'p. Taniyman. O'shalar ham hattoki 2 kilo go'sht kam yesa ham o'qityapti-da farzandini. Pul berib kursga beryapti, repetitorga beryapti. O'shanga dars soatlarini ko'proq qilib qo'ysa-da, xuddi repetitor tizimidagi qilib pullik qilib qo'ysa, nisbatan repetitordan arzonroq bo'lsa. Hozir repetitorlar 400 ming, 300 ming bo'lib ketganda bitta fan. O'shani maktab 300 mingga 5 ta 6 ta fanni to'g'irlasa, qolganini subsidiya deyiladi-yu, mana suvimizga subsidiya, elektrimizga subsidiya, gazimizga subsidiyada ishlatganimiz uchun arzonroq tushyapti. Xuddi shunaqa qilib o'quvchilarning qolgan pulini davlat o'zi qoplab bersa o'qituvchilarga. Shunda o'qituvchilar ham saralanib qoladi, o'quvchilar ham tashqari o'quv markazidagi kurslarni raqobat bo'lar o'quv markazlar bilan konkurensiya kuchaygan bo'lardi. Nisbatan yaxshi bo'lardi. Hozir majburlab tiqib qo'ygan 10-11lar kiramanda. Majburlab xullas o'chib qoldi. Davom ettiramiz keyingi darsda. Qarang, 424 ga o'tishdan oldin yana bitta masala bor. Mana o'zingizni sinab ko'ring degandagi misollarini o'zingizga qoldirayapman. Diskriminant, viet, chala kvadrat qilib ishlaysiz. Mana bunaqa tenglama bor-u, men bunga ham ko'rsatay. Birinchi mana alohida-alohida qavs x plus 1 x minus 2. Shuni buni 0 ga aylantiradigan birinchi qavs 0 ga aylantiradigan x teng minus 1, ikkinchi qavs 0 ga aylantiradigan x teng 2 deysiz. Tamom, ishlanadi. Ochib chiqib yana vit qilib o'tirmang, mana bu narsani aytayapman. Mana qarang, ko'rinyaptimi? Avval buni ochib chiqib, keyin diskriminant topib, yo'lmasa ochib chiqqandan so'ng vitga qo'yib ishlamang buni. O'ylaysiz, bu qavs 0 ga aylantiradigan qiymat nima? Minus 1. Bu qavs 0 ga aylantiradigan qiymat nima? 2. Tamom. Bo'l ishlandi, x teng minus 1, x teng 2. Alohida-alohida 0 ga tenglashtirasiz. Xo'p, men bularni ko'paytiruvchilar ajrating deyap, 3 xatdan ketasiz. Boyna ishladik shunaqalar. Shunaqa misollar. X1 x2 ni topib, a kvadrat x minus x1, x minus x2. Hozir men masalaga o'taman, 3-chi masala. Keyin bularga tushamiz. Birinchisi bor-ku, o'sha ildizli chiqar ekanda, mana shu. Mana bumi? X kvadrat plus x minus. Bu 0. Ikkinchisi ko'p ko'rsatganingizga desiz. Mana bumi? O'shanda ko'p chiqqani ildiz ostida 6 chiqdi o'sha. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. 3 kare 2 6 ni beradi. Qaysi birda minus bo'lsa minus 1 ni beradi. 3 ta minus bo'lsa. 3 kare 2 6, 3 ta minus bo'lsa minus 1 ni beradi. Demak, x plus 3 bo'ladi, x minus 2 bo'ladi birinchisi. X plus 3, x minus 2. O'chirib tashladim va masalaga o'tayapman. Ketdi bular. Qarang, e'tibor bering. 3. 3-chi masala. Nima deysiz? Ko'rinmay qoldi. Ha, xira bo'lib qolganmi? Hozir. Yaxshi bo'ldimi?
Qarang, qishloqlar orasidagi masofa 36 km masofani bir velosipedchi ikkinchisidan 1 soat tezroq bosib o'tdi, deyapti. Ikkita qishloq bor ekan, mana bu qishlog'imiz A qishloq, bu qishlog'imiz esa B qishloq. Orasidagi masofa bor ekan, orasidagi 36 km masofani, 36 km ekan, bu ancha-muncha masofa. Velosipedchi birinchi velosipedchi ikkinchisidan 1 soat tezroq bosib o'tdi, deyapti. Ikkita velosipedchi bor ekan. Mana bu birinchi velosipedchi. Bunisi ikkinchi velosipedchi. Bu V1 tezlik bilan ketyapti, V2 tezlik bilan ketyapti, bu yoqqa qarab. Bunisi bunga qaraganda 1 soat tezroq bosib o'tdi. Birinchisi ikkinchisiga qaraganda 1 soat tezroq. Demak, ikkinchisini T vaqtda bosib o'tgan bo'lsa, mana shuncha masofani T vaqtda. Birinchisi uchun vaqtini bu yoqqa yozyapman. T minus 1 bo'ladi. 1 soat tezroq degan uchun ayiramiz. Agar velosipedchilarning birining tezligi ikkinchisidan 3 km ortiq ekanligi ma'lum bo'lsa, har bir velosipedchini tezligini toping. Qaysi 3 km ortiq tezroq yurgani bunga qaraganda 3 km ortiq. Bu V bo'lsa, bu V plus 3 bo'ladi. Tezlik katta bo'lsa vaqt kamroq sarflanadi. Tezlik kichik bo'lsa vaqt ko'proq sarflanadi. Ishlamadikmi, adashmasam? Joyi almashib qolgan edi. O'sha emasmi? Birga bir kopiyasi emasmi o'sha? Soni boshqacha edi. Xo'p, mayli. Esting VT formula. Tuya bo'ldi. Bu qolsa ham bo'ldi qaytib. Xay, endi oxiriga yetkazib qo'yaylik. Boshlab qo'ydik. Esting VT formula. ST joyiga birinchisi uchun ST joyiga 36 km. Maktabdan olib kelgandim-da plamasterlar. V ni joyiga birinchisi V plus 3, T ni joyiga T minus 1. Ikkinchisi uchun. Masofa unga uchun ham 36, tezlik V, soati T. VT. Endi mana buni ochib chiqsak bo'ladi. Ochib chiqaylik, boshqacha usullarda ham ishlaymiz. Ochib chiqsak, qarang, buni davom ettiryapmiz. 36 teng V ni T ga ko'paytiramiz. VT. V ni minus 1 ga ko'paytiramiz. Minus V. 3 ni T ga ko'paytiramiz. 3T. 3 ni minus 1 ga ko'paytiramiz. Minus 3. Endi VT bizaga VT 36 ga teng-ku, bu yoqqa joylaymiz. 36 teng 36 minus V plus 3T minus 3. 36 ni bu yoqqa o'tkazamiz, 3 ni ham bu yoqqa o'tkazamiz. Shunda 36 kutib oladi. 36 kutib oladi. Bu 36 bu yoqqa o'tsa minus 36 bo'lib o'tadi. 0 bo'ladi. Shunda 0 bo'lib qoladi. Bu minus 3 bu tomonga o'tsa plus 3 bo'lib o'tadi, teng. Bu yerda 3t minus v, minus v. Shunda mana 0 bo'layotganda 3 ga teng bo'lib qolar ekan. 3t minus V teng 3 ga tenglashib qolar ekan. Endi bizadan tezligini toping deyaptimi, vaqtini toping deyaptimi? Qaraylik qan. Tezligini toping, har birining tezligini toping. Velosipedchining tezligini, har bir velosipedchining tezligini toping. Tezligini toping desa, bundan tini topib, bu yoqqa yetib qo'yamiz. Bundan tini topsangiz, V bu yoqqa bo'lishib chiqadimi? 36 bo'lib V bo'lyapti. Shunday tini joyiga olib kelib qo'yamiz. 3 kere 36 bo'lib V minus V teng 3. V dan qutulish uchun ikkala tomonni V ga ko'paytiramiz. Bunga ham. Bu V ga ko'paytirsangiz, maxrajdagi V bilan bu ko'payotgan V qisqaradi-da 3 kere 36 bo'ladi, 108 deb beradi. Minus V ni V ga ko'paytirsak V kvadrat teng bunga ko'paytirsam 3V bo'ladi. Bu yoqqa o'tkazing hammasini. V kvadrat minus deb bu yoqqa o'tsa plus V kvadrat bo'ladi. Bu plus 3V bor. 108 bu yoqqa o'tsa minus 108 bo'ladi, teng 0. Mana 0 ga tenglashdi. Endi ikkita son o'ylaymiz. Yig'indisi minus 3 deb bersin, ko'paytmasi esa 108 deb bersin. Nima desak bo'ladi? O'ylab ko'ring. 36 kara 3 108 ekan. 36 ni 12 kara 3 desam, 9 kara 12 desam bo'ladimi? 9 kara 12. 9 kara 12 108 deb beradi. Minus 3 chiqish uchun bundan minus bo'lish kerak. Demak, V ni birinchi qiymati 9, V ni ikkinchi qiymati minus 12.
ko'paytmasi 1.8 hisoblashtirsangiz, kattasidan kichigini ayirib, kattasini ishorasi minus 3 deb beradi. Endi qarang, bizlar manfiy tezlikni ola olmaymiz, chunki minus tezlikda harakatlanmaymiz. Buni olmaymiz. Olinmaydi. Bizlar mana musbatini olamiz. Bu olinadi. Endi v tezlik birinchisi kelib chiqdi, ikkinchisi esa undan 3 ga ortiqroq deyapti. 12. İkincisi 12 bo'ladi. Demak, buni tezligi 9 kilometr taqsim soat bo'ldi, buni tezligi esa 12 kilometr taqsim soat bo'ldi. Bu oddiy velik ekan, hozir elektrichskiy velik borlar buni biladi. 45-47 tezlikda ketadi. Bu 12 9 da ketyapti ekan, bu pedallik velik ekanda bo'lmasa. 45-47 gacha chiqadi. Elektrichskiylar chiqyaptiki hozir yuribdi. O'shanaqalar 45-47 chiqar ekan. Demak, oddiy velik ekan. 12 9. Endi men 424 larga o'tishni boshladim. Maylimi? Buni o'chirib tashlayman. Savollar yo'qmi? Bo'sh joylarga. Ha, mayli, bo'sh joylarga o'tib ketaveramiz. 424 ni 424 ni o'zi 2 dona misoli bor ekan. Qaysi birini ishlab ko'ramiz? Ikkinchisini, birinchisini mi? Ikkinchisini. İkincisida x kvadrat oraga joy tashlayapti 6 deyapti menda. 1 oraga joy tashlayapti 2 deyapti. X oraga joy tashlayapti 6 deyapti. O'sha ishoralar menda ko'rinmay qolgan. Yordamlashing. Sizning kitobingiz tanaroq bo'lsa. Ha, ana qadar. Minus mi? Hammasi minus ekan. Qavsga olishimiz kerak. Shunday to'g'rimi? Bitta ishoralarni tekshirib bering. Endi bizlar maxrajga qarayapmiz. Maxrajdan qutulish uchun 6 ga ko'paytirib yuboring hammasini. Bunga kelib tushadi, bunga ham kelib tushadi, bunga ham kelib tushadi. 6 ketsa nima qoladi? X kvadrat minus 2 qoladi. X kvadrat minus 2. 6 kelib tushsa 2 bilan qisqarib minus 3 qoladimi? 1 minus x. 6 kelib tushsa 6 bilan qisqarib x minus 5 ni o'zi qoladi. Uchta ochib chiqing. X kvadrat minus 2 minus 3 bunga ko'paytirsa, bunga ko'paysa plus 3x. Bularni bu yoqqa uzatib yuboring. Minus x plus 5 teng joyida 0 qoladi. Endi bunda qaraymizdagi x kvadrat mana bu hisob kitobi minus 5 ni beradi. Bu 5 bilan yo'q bo'lib ketadi xullas. Mana bular. 3x dan bitta x topib tashlasak, jami hisobda 2x qoladi hisobimizda. Tenglashyapti 0 ga. 0 ga tenglashyapti. Shunday qavs qo'yib, bu yerdan kichik darajasini olib chiqib ketsak bo'ladi. X topib chiqib ketsak, x plus 2 bo'ladi. Teng 0. Buni 0 ga aylantiradigan qiymat x teng 0, mana buni 0 ga aylantiradigan qiymat x teng minus 2. Mana uning yechimlari. Tenglamay yeching degan. Endi 425 ga o'taman. 425. Birinchisi o'zingizga mustaqil qolyapti. Ikkita misol bor, bittasini ishlang, bittasi qolyapti. 425 dan 4 ta misoli bor ekan. Qaysini ishlab ko'rsatay? Bittasini ko'rib o'tamiz faqat. Qaysi? Tanlang. 4 nimi, 3 nimi, 2 nimi, 1 nimi? Qaysi birini ko'ramiz? Shu yerdamisiz? 4-tinchisini. 4-tinchisi. 4-tinchisida x plus 1 ning kvadrati taqsim 4 minus mi? X minus 2 ning kvadrati taqsim 5 teng 4. Shunaqa, to'g'rimi? Hammasi minus. Boshlagan plus hammasi. Mana bu ham minus mi? Ha. Endi to'g'rimi? Ana 4 va 5 yo'q bo'lishi uchun maxrajda 20 ga ko'paytiramizmi? Bu yoqqa ham kelib tushadi, bu yoqqa ham kelib tushadi, bu yoqqa ham kelib tushadi. 20 ga ko'paytiryapmiz. 4 bilan qisqarib 5 qoladi. X minus 1 ning kvadrati. 20 kelib tushyapti, 5 bilan qisqarib 4 qoladi. X minus 2 ning kvadrati teng. Bu kelib bunga tushsa 80 bo'ladi. 4 kara 20 80. Endi mana buni qisqa ko'paytirish bo'yicha ochib yuboramiz. 5 kara buni ochsak a kvadrat minus 2ab plus b kvadrat. Minus 4. Minus 4. Buni ham yoyib yuboramiz. Qanday? X minus kvadratdan 4 kere x minus kvadratdan bitta x minus kvadrat qoladi. Yo'q, yo'q, yo'q. Unday qilib bo'lmaydi. Birinchi ochib chiqib, yoyib yuborib, ana undan keyin ayirsak, hisob kitob qilsak bo'ladi. Buni ochib, buni hozir nima qiladigan bo'lsak, yoyib yuborsak, a kvadrat minus 2ab plus b kvadrat teng 80. Birinchi qisqa ko'paytirish formulasiga qo'yib yoyasiz, ana undan keyin hisob kitob qildirishga haqqingiz bo'ladi. Endi
ichkariga ochib chiqsak buni. Mana buni ham ochib chiqamiz. 5x kvadrat minus 8x plus 5. Bunisi minus 4x kvadrat plus 4x 16x minus 16. Buni bu yoqqa o'tkazing. Minus 80 teng 0. 5x kvadratdan 4x kvadrat ketsa bitta x kvadrat minus 8x plus 16x bu bizaga 10 bo'ladi shu 10 qaysi? Ay, mana bu 10 bo'ladi-yu. 10 ku mana. 10 aslida. 16x minus 12x plus 6x bo'ladi shunda. Endi yana nima qoldi? Plus 5 minus 16 minus 11 deyirami? Bu bilan. Minus 91 shunaqami? Minus 80 minus 11. Minus 91. Minus 91. Teng 0. 91 teng 0. 91 nechiga qisqaradi? 17 karra 3 emas. Sizsak bilan 19 karra 3 mi? Nechi karra desak bo'ladi? 30. 7 ga bo'linadi bu. 7 ga bo'linadi? 7 ga bo'linsa 7 kere 1 bölüş için 13. 7 kere 13. Yani minus 6'ını veriş için kaç bir de manfi bölüş gerek? 13'de mi 7'de mi? 13'de. 13'de minus bölüş gerek. Demek birinci elizi 7, ikinci elizi ise minus 13. 7 ve minus 13 bu oldu. Cevap şu. Ya musbatını alaman manfiyini almayman deyip gitmeyin. Bir yerde hiç hani tahkik yok. Ha. Masala ham hozir ketma-ket bo'lganiga bu yerda tahqiq yo'q. Olavering manfiysini ham, musbatini ham. O'chirib tashlayveraym, ketaversinmi? Keyingisiga qarang. 425 ketdi. 426. 426 dan ham bitta ko'ramiz. Qaysi birini ko'rsak bo'ladi? Qolgani xuddi ishlab ko'rsatilgan kabi ishlayverasiz namunaga. Ko'rsatilgan. Qaysini ko'ramiz? Tanlang 426 dan. 4-tinchisini. 4-tinchisini ko'ramiz. 426 dan 4. X minus 2 ko'payapti, x plus 8 teng 6x. Yani mamın 0 ga aylantiradigan qiymat 2, mamın 0 ga aylantiradigan qiymat -8 deb ketmang. Qachon shunday qilib ishlaymiz? Mana bu 0 bo'lganda, 0 bo'lganda shunday qilardik. Hozir bu yerda 0 bo'lmagani uchun bunday qilishimiz xato yo'l bo'ladi. O'shanga o'xshab ketadi-da, boya aytdim-ku, bunday ko'rsatib, ekranga ko'rsatib aytib o'tdim-ku, urg'u berib o'tdim. O'shanga o'xshab ketadi, orada ko'payish kelyapti. Lekin bu unda ishlanmaydi. 0 bo'lganda shunday qilgan bo'lardiz. Hozir buni ochib chiqib ishlash kerak. X minus 2, x plus 8 teng 6x. Mana buni ochib chiqamiz birinchi. X ni x ga ko'paytiramiz, x kvadrat. X 8 ga ko'paytiramiz, 8x minus 2x minus 16 teng 6x. Bu ikkala hisoblashadi. X kvadrat plus 6x minus 16. Bu yoqqa o'tadi. Minus 6x teng 0. 6x lagi ruxsat, x kvadrat minus 16 teng 0 bo'ladi. 16 ni bu yoqqa o'tkazing. X kvadrat teng 16. Ildiz berib yuboring. Ikkita javob chiqadi. Birinchisi x teng 4 chiqadi, ikkinchisi minus 4 chiqadi. Bo'ldi, javob mana shu. Keyingisi 427 ga o'tayman. 427. Qolganlari ham xuddi shunday ishlanadi. Hozir 4-tinchisini ishladik. 1, 2, 3lar ham xuddi shunday ishlanadi. 427 ni aytayapti. X ni qanday qiymatida? X ni qanday qiymatida? X kvadrat plus 3x minus 88 ifodani qiymati birinchi savol 0 ga tenglashadi, ikkinchi savol 20 ga tenglashadi, uchinchi savol minus 18 ga, to'rtinchi savol minus 70 ga tenglashadi. Qaysi birini ishlab ko'rsatay? Birinchi savol nima, ikki nima, uch nima, to'rt nima? 427 dan. To'rtta savol kelyapti. 0 ga, 20 ga, minus 18 ga, minus 70 ga tenglashadi. Qaysi birini ko'ramiz? Minus 70 ga tenglashadi. Ana shuni ko'raylik. X qanday qiymatda 4-tinchi savolini ko'rib chiqamiz. Minus 70 ga tenglashadi. Siz birinchi savolni ikkinchi savolda, birinchi savolda 0 ga tenglashtirib oling. Men minus 70 ga tenglashtirdim-ku. Siz 0 ga tenglashtiring, 20 ga tenglashtiring, minus 18 ga tenglashtiringda xuddi shunday ishlab ketavering.
Bunu bir hafta o'tkazib oling. X kvadrat plus 3x minus 88 plus 70 teng 0. X kvadrat plus 3x mana bu narsa minus 18 teng 0 bo'ladi. Minus 3 ni beradigan ko'paytmasi 18 beradigan 6 kere 3. Bunda minus bo'lishi kerak. X 1 demak minus 6, x 2 esa 3. X ni minus 6 va 3 degan qiymatlarida mana shu ifodaning qiymati 70 minus 70 ga ham tenglashadi. Keyingi savol 428 ga o'tayapman. 428 dan agar a teng 3, b teng 1, c teng minus 4 bo'lsa deyapti ax kvadrat xo'p plus bx plus c teng 0 tenglamaning nechta haqiqiy ildiziga ega bo'ladi? Qaysi savolni ishlab ko'rsatay? 428 dan 4 ta savoli bor. Qolganlari xuddi hozir ishlab ko'rsatganimga qarab mustaqil ishlab ketaverasiz. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi savol qaysi tanlang? 4 ni ko'ramiz. 4-chi savolda aytayaptiki, a 1 ga teng ekan, b 0 ga teng ekan, c minus 25 ga teng ekan. Nechta ildizga ega deyapti? Hozir siz nechta ildizga ega desa, mana buni yozmasdan turib, diskriminant topishda b kvadrat minus 4a sidan foydalanasiz. 1-chi savolda ham, 2-chi savolda ham, 3-chi savolda ham mana bunga ketirib qo'yib o'tirmang. Nimaga? Diskriminant topishda b kvadrat minus 4a'si sizga b ni ham beryapti, a ni ham beryapti, c ni ham beryapti. Ketirib qo'yingda musbat manfiymi? Shuni aniqlang bo'ldi. Musbat bo'ladimi, manfiy bo'ladimi? Birinchi, ikkinchi, uchinchi savollarni shuni eshitasiz. Demak, b ni joyiga 0 minus 4, a ni joyiga 1, c ni joyiga minus 25. 2 ta minus ko'paysa plus 100 mi? 2 ta ildizga ega bo'ladi. Qolgan 3 ta savolda ham buni yozib o'tirmaysiz. A'lar berilyapti, C berilyapti, diskriminantni topib qo'yasiz-da, nechta ildizga ega ekanligini aytasiz, tamam. Yechiladi. Keyingisi 429. Men buni o'chirib tashlashim kerak ekan. Mana shu savollar tahlili bo'yicha sizni qiziqtirgan savol bormi? Yo'q-a, o'chirib tashlasam maylimi? Ketaversammi? 429 dan ham tanlang, bitta ko'rib beraman. Ikkini ko'raymi? Yaxshi, faqat ishoralariga menga yordamlashasiz. Tezlashayotganim sababi kombinatorika bor oldimizda. Juda ko'pda hali tezlashish kerak. 9-sinf sinfga tezroq o'taylik. Boshlaylik 9-sinf sinfni. 429. 10, 11larni tugataylik. Ikkinchisi. 5 taqsim 5 taqsim x kvadrat minusdan 4 ekan, minus 8 taqsim x kvadrat minusdan 1 ekan, tenglik 2 taqsim x kvadrat minusdan 3x plusdan 2 ekan, minus 20 taqsim x kvadrat plusdan 3x plusdan 2 ekan. Mana shu tenglamani yechishimiz kerak ekan. Ishoralarini bir tekshirib bering menga. To'g'rimi, hech qayerda minus plusga aylanib, plus minusga aylangan yo'qmi? To'g'rimi hammasi? Shu yerdamisiz? Yana xato bo'lib o'zi ma'no nima deb o'tirmaylik. Oq balki qora bo'lib deb. Xo'p, davom etkizamiz. Qarang. Mana buni qisqa ko'paytirish bo'yicha yoyib yuboramiz. 5 taqsim 2 ning kvadrati-ku x minus 2 x plus 2. Minus 8 taqsim mana bu narsa 1 ning kvadrati-ku x minus 1 x plus 1. Xo'p, tenglik. Bu narsa 2 taqsim 3 ni beradigan ko'paytmas 2 ni beradigan 2 x 1-ku. 2 x 1 2 ni beradi. 2 ga 1 ni qo'ssa 3 ni beradi. Birdan 3 xatga qo'yib ko'paytuvchi ajratib tashlang. X minus 2, x minus 1. Tushundingizmi? Nima bo'lgan? Minus 20. 20 taqsim buni ham xuddi shunday. Minus 3 ni berish uchun, ko'paytmas 2 ni berish uchun, minus 2 karra minus 1 desam bo'ladimi? Minus 2 bilan minus 1 ni hisoblashtirsangiz minus 3 ni beradi. Minus 2 ni minus 1 ga ko'paytirsak plus 2 ni beradi. Bu bo'ladi x plus 2, x plus 1. Xo'p, shu yergacha sizni qiziqtirgan savol bormi? Qayerdadir? Yo'q. Qarang. Endi maxraj berishga to'xtalamiz. Maxraj berishda avval x plus 2, 2 va minus 2 lar bunda bor, lekin bunda x minus 1 va x plus 1 yo'q mana bunda. Buni maxraji bunda yo'q. Minus 1 ham yo'q, plus 1 ham yo'q. Bu yopilganini mana bunga berib yuboring. X kvadrat minus 1 ni berib yuboring. Shu joyni tushundingizmi? Nima bo'lganini? Ha? Mana buni ikkalasi ham yo'q-ku bunda. Yopilgan, mana bu yopilganini bunga berib yuboring.
Bunda qarın x minus 1, x plus 1. İkalas bor, lekin mana bu yo'q. X minus 2 ham yo'q, x plus 2 ham yo'q. Yopilgan bunga berib yuboring. X kvadrat minus 4. Tushunarli? Endi qarang, bunga minus 2 si bor, plus 2 bunga yo'q. Buni ko'paytmasin bunga bering. Buni ko'paytmas nima edi, mana bu edi. X kvadrat plus 3x plus 2 edi. Bunu ko'paytmas nima edi? Bunga beramiz x kvadrat minus 3x plus 2 dan. Savol bo'lsa marhamat, chalkashib ketmadimi? Hammasi ko'rinyaptimi? Joyidami? Manzilga eson-omon yetib boramizmi? Xo'p, davom etkizamiz. Qarang. Endi mahrajlarni ishimiz bo'lmasligi kerak mahraj bilan tashlab yuborishimiz kerak. Bo'ldi, mahraj berib bo'ldik. Faqat 0 ga teng emas qilganlarni qarang. Cheklovlar qo'yamiz. X teng emas 2, x teng emas minus 2, x teng emas 1, x teng emas minus 1. Chunki mahraj 0 bo'lishi mumkin emas-ku. Endi mahrajda ishimiz tugadi desak bo'ladimi qo'rqmasdan? Chunki hozir qarang, mana buni ochib chiqsak 5 ni bunga ham 5 ni bunga ham ko'paytiramiz. 5 ni bunga ko'paytirsak 5x kvadrat, 5 ni bunga ko'paytirsak 5 taqsim keyinroq mahrajini. Minus 8 bunga ko'paytirsak, minus 8x kvadrat, minus 8 bunga ko'paytirsak, plus 32. Mahrajda bu ko'paytma ham, bu ko'paytma ham bor. X minus 2 ham, x plus 2 ham, x minus 1 ham, x plus 1 ham bor. Tenglik. Bunisi endi. Ikkini har biriga ochib chiqish kerak edi. Esizdami? Ikkini x kvadratga ko'paytiramiz, 2x kvadrat. Ikkini 3ga ko'paytiramiz, 6x. Ikkini 2ga ko'paytiramiz, 4. Endi minus 20 ochib chiqamiz. Minus 20 ni x kvadratga ko'paytirsak, minus 20x kvadrat. Minus 20 minus 3 ko'paytirsak plus 62. Minus 20 ni plus 2 ga ko'paytirsak minus 40. Mahrajda qarang, bu ham, bu ham, bu ham, bu ham hammasi bor. X minus 2 ham bor, x plus 2 ham bor, x minus 1 ham bor, x plus 1 ham bor. Ikkala tomonda ham mahrajda bir xillik bo'ldi-ku. Tashlab yuborsak bo'ladi-da, tushunyapsizmi? Tamam. Tashlab yuborsak bo'ladi. Faqat inkorlarni qilib olgandan keyin nega bu chap tomonni mahrajiga inkor qildik-ku, o'ng tomonni mahrajini inkor qilmadik? Taqiqlarni chap tomonga qo'ydik, mahrajiga o'ng tomonga qilmadik. Chunki chap tomonda inkor qilayotgan sonlar o'ng tomonda ham inkor qilib biladi. Bittasi bo'lsa bo'ldi. Tushunyapsizmi? Bu inkor qilinganlar mana bunda ham inkor bo'ladi. Buni ham o'tirmang. O'zi bitta o'q bilan buni ham joyini sop olganmiz. Endi qarang. Mana bu bilan bu hisoblashsa minus 8x kvadrat plus 5x kvadrat minus 3x kvadrat bo'ladi. 32 minus 5 bu bo'ladi necha? Plus 27 tenglik. Bu yerda 2x kvadrat minus 20x kvadrat bu bo'ladi minus 18x kvadrat. Minus 18x kvadrat. Keyingisi qarang 6x 60x. Bu bo'ladi bizaga 66x. 66x. Yana mundoq qaraydigan bo'lsak bu yerda 4 mana bu yerda minus 40. Bu bo'ladi bizaga minus 36. Hammasi nima ekanligi bo'lyapti qarang. Barchasi nima ekanligi? Bo'lib yuborish mumkin. O'ylab ko'ringchi. 3 ga. 3 ga bo'lib yuboryapmiz. Buni 3 minus 3 ga 3 ga bo'lib yuboravering mayli. Bu bo'ladi 3 ga bo'lsak minus x kvadrat, 3 ga bo'lsak mana 9, 3 ga bo'lsak minus 6x kvadrat, 3 ga bo'lsak 10, 3 ga bo'lsak 22x, 3 ga bo'lsak minus 12. Bularni bu yoqqa o'tkazib olamiz. Bu yerda kutib oladi minus x kvadrat plus 9, minus 6x kvadrat bu yoqqa kelsa plus 6x kvadrat, 22 bu yoqqa kelsa minus 22x, 12 bu yoqqa kelsa plus 12 teng 0 bo'ladi. 6x kvadrat bilan minus x kvadrat hisoblashsa bu 5x kvadrat bo'ladi. Minus 22x ni o'zi, chunki x bilan hisoblashadigan yo'q. 9 bilan 12 hisoblashsa plusdan 21 bo'ladi. Teng 0. Diskriminant topishda hech qanday nima desa bo'ladi. O'zimizga oson qila olmaymiz, chunki sonlar bir-birini takrorlamaydi. Mana buni qilsak bo'ladi faqat. 2 kere 11 deb. Va diskriminant topishda 2 ni kvadrat 4, 11 ni kvadrat 121. Minus 4 kere a'yimiz 5, c'yimiz 21. Ko'paytirsak 105. To'g'rimi? Bu yerdan 4 ni chiqarib ketsak, 121 dan ayiramiz 105 nimi? Nima chiqadi? Qarz olib bersak 6 mi? 16 mi? 4 kere 16. Demak, ildiz ostidan ildiz ostidan
4'ten 2 çıkadı, 16'dan ise 4 çıkadı, köpaytma 8. X1'ı topsak, birincisi X1'ı topsak. Minus 1, 22'nin özü, ilizi astıda 8 ve 2A, 10. Ayırsak, ne ki buladı? 14 taksım 10, 1 bütün 4. İkincisi, X2'ye teyin koşamız, 22'ye 8'de koşup, 10'ye bulamız. 30 taksım 10, 3. Cevaplar bana, 1 bütün 4 ve 3. Dinleme işlendi. Savol bo'lsa marhamat. Kimda qanday savollar bor? Savol yo'q-a? Xo'p, menda energiya tugadi. Masallar qolyapti 430, 431, 432. Siz esa mana bu yerda testlar berilyapti. 3-bob sinov mashqlar, testlar deyilyapti. Men buni ishlab chiqasiz. Ishlab chiqasiz hammasini. Xo'p, bu yerda test 14 ta ekanligi ma'lum qilingan. Keyin tarixiy masalalar berilyapti. Mana shularni ham bir o'rnab ko'ring. Bo'sh o'tirmang. Anda savollaringiz bormi? Masalalarga ham bir sıra o'rnab chiqing. 430, 431, 432 ga. Rahmat sizga sizchi. Bugungi darsimiz shu joyda o'z nihoyasiga yetadi. Hammaga xayrli tun, sog' salomat bo'lingizlar. Keyingi darsda ko'rishguncha o'zingizga ehtiyot qiling.